Assalomu alaykum azizlar, aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kanalning streamlari ayni paytda Facebook stream va siz kutgan stream bugungi mehmonimiz imijini tubdan o'zgartirgan va haqiqatan yangilik qila olgan san'atkor. Umuman olganda o'zgarishni xush ko'radigan va show biznesga va o'zbek san'atiga yangiliklar qo'shib kelayotgan san'atkor. Sog'inganimiz Ozoda Saidzoda. Assalomu alaykum. Ozoda xonim, charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Mana yillar o'tgan sari opa ham deb murojaat qilish mumkin, lekin yasharganingiz sari opa desak, bu opa degan so'zi o'zi uyalib qoladi. Shuning uchun bu so'zni biz hozirlikcha o'sha joyida saqlab turaveramiz va Ozoda xonim deb murojaat qilar. Menimcha buni sizga yomon tomon. Yoki opa deb murojaat qilishlarini xohlaysiz. Siz xohlaganingiz. Siz mutlaq o'zgardingiz. Bu ko'ngil xohishi mana. Bu nima? Siz mutlaq o'zgardingiz. Bilasizmi? Aslida olganda bu aholiga shu aktual savol ko'pchilikdan berilyapti endi. Aholiga kim bilan ko'rishsam yoki ancha ko'rishmagan odamlar bilan ko'rishsam endi aslida endi bu jismonan o'zgarishimga bo'lgan munosabat. Bo'lganda endi mana ko'p shu savolga javob berdim, endi yana bir bor javob beraman. Endi o'zgarish bilasizmi, hali har bitta insonning hayotida hali shunaqa bir nima desam bo'ladi, bir kulminatsion nuqta bo'ladi. Ya'ni man o'zi ko'p gapiraman, haligi feniks qushi yaxshi ko'raman, bilasiz, humo qushi bizni yerimiz ham shu hali humo qushi ramzi bor yerimizda. Shu qushni nima xususiyati yoqadi manga? Xususiyati shundaki, masalan haligi yonib kul bo'ladida, shu kul bo'lgan joydan yana boshqa tarafdan topiladi. Demoqchimanki, hali bu psixologiyada shunaqa narsa bor, haligi samorealizatsiya deydi, masalan bu ya'ni psixologik nuqtai nazardan ham, jismoniy tarafdan ham inson o'zgarib turishi kerak mani fikrimcha. Chunki bir xillik qanaqadir insonni hayotini bir qanaqa zeriktirib ham qo'yadi. Masalan, mani endi o'zgarishimga keladigan bo'lsak, sabablar judayam ko'p hozir bu narsa. Imkon qadar harakat qilaman endi shu nimamiz, muloqotimiz jarayonida savollarimizga qarab. Endi sabablar ko'p. Birinchidan ruhan, ikkinchidan jismonan sabablar bor. Endi shu man o'ylaymanki, buni bitta kichkina fikr bilan aytishim mumkin. O'zgarib keldi. O'zgaringiz keldi. Va biz buni demak zohiringizda ko'ryapmiz. Ichki dunyongizda nimalarni o'zgartirdingiz? Ichki dunyoda ko'p narsa. Masalan, inson biladi o'zgarish kerak. Avvalambor buni tan olishim katta narsa. Dunyoqarashi, odatiy muhitda chiqish, har bir narsaga boshqacha nazar bilan qarash. Bu endi inson hayotida qanaqadir stadiyalarda bo'ladigan narsa. Endi man o'ylaymanki, qaysidir ma'noda balki nimagadir munosabatlarim o'zgardi. Balki qanaqadir ichimdagi hayotdagi bir yengil, og'ir yengilliklar qanaqadir mani o'zgartirgan. Hatto inson kechinmalarga qarab ko'p o'zgaradi. Lekin Allohga shukr, qaysidir ma'noda bu o'zgarish tabiiy, chunki inson bir xil bo'lib turolmaydi. Zamon, vaqt o'tishi bilan, yosh ulg'ayishi bilan inson qanaqadir har bir narsa munosabati o'zgaradi. Manda ham shunaqa. Xohishim ham bo'ldi, kechida bu
talab ham shuni qabul qildi, ya'ni shunaki sharoit shuni qabul qildi. Eng muhimi yarashgan va bu o'zgarishlardan biz ko'p narsalar kutamiz, chunki san'at vakillari kutmoqda katta o'zgarishlarni, muxlislar kutmoqda va shu bilan boshladik. Jonli efirda sizda qanday savol bo'lsa, bugun Ozoda Sayzoda javob berishga tayyor. Rizqixon Xotanova she'rlaridan yangi qo'shiqlar chiqdimoqda Akmaljon Jalilov. Menimcha yangi qo'shiqlar kutasizmi? Yangi qo'shiqlar endi kez kelganda aytaman. Adashmasam 24 to'g'ri savol qatamam she'riga bastalangan qo'shiqlar. Demak, yangi qo'shiqlar. To'g'ri. Ular hali chiqarganim yo'q. Nasib chiqaramiz. Tushunarli. Ozoda opa, sizning hayotingizdagi eng katta kechgan qiyinchilik nima bo'ldi demoqda Marg'uba? Edi. Qiyinchiliklar ko'p bo'ldi. Bilsam bo'ladi, bir so'z bilan aytish manimcha qiyin, mana shu narsa qiyin kechdi. Endi har bir inson qatori, oddiy bir inson qatori manda ham hayotda ko'p qiyinchiliklar bo'ldi. Endi eng katta qiyinchilik bu san'atkorga bo'ladigan qiyinchilik manda ham shu narsa kechdi, masalan. Eng muhim, ularni yenga oldingizmi Ozodaxon? Harakat qilyapman. Haligacha. Endi bu eng katta qiyinchilik bu o'zim. Aytishadiku, haligi mashhur bir faylasufaning gapi bor. Dunyoda eng qiyin, eng murakkab narsa nima? San, ya'ni desa aytadiki, eng murakkab narsa bu man. O'zi. Sababki, inson avvalambor o'zini. Ya'ni har bir narsaga munosabatini, har bir narsaga bir hali mana masalan bir bir narsa yaratdingizda shunga talabchan qancha kuchli bo'lsa talabchanchiligingiz shu narsani yaralishi yoki shu narsani dunyoga kelishi shunchalik murakkab bo'ladi. Ya'ni biz uni qabul qilishimiz murakkab. Ya'ni boshmanki eng katta qiyinchilik ham eng katta murakkabligi avvalambor o'zimiz. Shuning uchun boshmanki bizni vaspriyatsiyamiz, ya'ni biz qabul qilishimiz muammo bo'lsa. Shuning uchun deymanki avvalo o'zimizni yengsak, boshqa narsani yengamiz. Tushunarli. Marg'uba Miller Washington DC'dan sizga kattakon salom yo'llamoqda. Mohir Asadova tomosha qilmoqda. Nega katta tanaffus qildingiz san'atda demoqda Sanjar Rasulov. Xohlasangiz qisqalonda javob berib o'tib keching mumkin, chunki yozayotganlar juda ham ko'p. Gizelar sog'inganmiz opani yangi qo'shiqlarini o'zlarini demoqda. Qani avvalgi Ozoda Nursaidova va Anjelina Jolining o'zbekchasi ko'rinmoqda Faxriddin Yilchibayev. Mana shu o'zgarishingizni mana shunday baholamoqda. Jali yoqadimi sizga? Aktrisa sifatida. Tushunarli. Assalomu alaykum, ijodingizga omad, gazini bosing demoqda. Savolim Ozoda opaga, jurnalistikaga sizni nima majbur qildi? Sayyod.com bilan suhbatingizni ko'rdim demoqda. Men bu aynan shu loyiha borasida bitta postam qoldirganman, jurnalistikaga hech qanaqa da'voyim yo'q. Bu shunchaki bir loyihaki, aynan menga aktual bo'lgan narsa, jurnalistlarning hayoti menga qiziq. Nafaqat jurnalistlar, masalan, ko'p joyda san'atkorlar haqida, hamma yoqda qaysi bir manbaga qarasang, faqat san'atkorlar. Masalan, menga kadr ortidagi odamlar ko'proq qiziq. San'atkorlar ham bo'ladi, masalan, o'sha lekin bu mana aynan bu shou biznesda nimadir targ'ib qilish uchun yoki nimadir ochko yig'ish uchun emas, mana o'zimga shaxsan qiziq. Shuning uchun bu jurnalistikaga hech qanaqa da'vo, faqat jurnalistlar bilan qiziqaman. Ularni faoliyati bilan qiziqaman. Shuning uchun da'voyim yo'q. Faxriddin sizga Moskvadan salom yo'llamoqda. Qaysi bastakorlarni ishlash demoqda Sanjar Rasulov? Bastakorlar bilan ko'p oxirgi payt ko'p ishlamadim faoliyatim davomida 4-5 ta bastakor bilan ishlaganman, ko'proq o'zim bastalayman. Shu turtorimdagi qo'shiqlarni 95% o'zim bastalaganman. 5-6 ta bastakorlar bilan ishlagan qo'shiqlarim bor. Endi javob shunaqaki, ko'proq o'zim bastalayman. Tushunarli. Istanbuldan sizga Jack salom yo'llamoqda. Ozoda opa, eng yaxshi ovozga ega menimcha. Ayam juda yaxshi ko'radi sizni. Jonli ijroda yetar ashulasini iltimos
qilmoqchiman ayam uchun deb o'ylab. Bo'ladi. Inshaalloh. Hayot haqida, demak, filosofiya haqida, ya'ni falsafa haqida qanday kitoblar o'qiysizmoq Takmojon Jalilov? Falsafa haqida ko'proq Immanuel Kant. Masalan, endi ko'proq aytsam bo'ladi. Menga qisqa-qisqa o'zimga kerak masalan manbalarni misol uchun ko'proq endi taniqli falsafalarni o'zimga yoqqan to'plamlari bor misol uchun uyimda ko'p kompyuterim olib turadi endi bu eski hozir endi albatta internet manbamiz bor o'shaning uchun kirib saytdan o'zidan odam topsa bo'ladi lekin o'sha paytda o'zim xarid qilgan ko'p to'plamlarim bor. Agar falsafaga keladigan bo'lsa. Ko'proq shudan ko'proq mandiyali. Mani ruhiyatimga ko'proq yaqin. Yaxshi ko'raman. Shunaqa. Salom Ozod opa, Oqqo'rg'onni eslaysizmi bolalaringiz o'tgan joylardan o'ta Ziyoviddin Bakirov. Assalomu alaykum Ozod opa, sizning san'atingizga gap yo'q, super demoqda Feruz Sattorov. Har ikkingiz ham ijodiy barkamollik tilayman demoqda hamkasbingiz Mohir Asalovan. Daniel Anderson intervyu haqida yana Ozodbekni besaqolbozlikni O'zbekistonni targ'ib qilishda ayblabsiz. Bunga isbot, gapga javob berish kerak demoqda Daniel. Shu mavzuni chir qo'yinglar, shu mavzuni gapirmanglar. Tushunadik. Demak, Nyu-Yorkdan sizga kavaliyar salom yo'llamoqda. O'zbek show biznes haqida fikringiz demoqda Zohid, bugungi holat haqida. O'zbek shou biznesi. Endi bu juda ko'p o'rgan mavzu, shu mavzuni nima desam, aynan nimasi qiziq, ya'ni hozirgi holatimi, umuman san'at taraflami, qaysi taraflari, endi bilmasam, ko'p narsa gapirish mumkin. Shaxsan men uchun zerikarli bo'lib qoldi, Ozodaxon. Siz nima deb o'ylaysiz? Menga bu, chunki bu chaynalgan mavzu, o'shani ming bor uzr so'rayman. San'atkorlar haqida, san'at haqida ko'p fikrlar bo'lyapti, televideniya orqali ko'p fikrlar bo'lyapti, menimcha. Duoyli fikrlar bo'lyapti, hozir bu narsani hal qilishadi, shuncha ma'lumot kelmayapti. Mana shu mavzuda gapirmayman. Tushunarli. Anvar Ramon yozmoqda, salom Amerikaning Michigan shtatidan. Ozodaga gap yo'q, qachon endi katta sahnaga qaytadi degan savol, menimcha bu savol juda ko'pchilikda tug'ilayotgan savol. Inshaalloh. Harakatdamiz. Sarlik qildik. Klip qildik. Endi maqsadimiz ham shu qo'shiq aytish. Endi qanchalik darajada muxlislarimizga yetib boradi, qanchalik darajada qabul qilishadi avvalambor. Nasib. Inshaalloh ko'ramiz. Ancha o'zgarib ketibsiz, ijodingizga omad demoqda bir do'stimiz, lekin ularni ismi koreys tilida yozilgan, shuning uchun o'qib bera olmaymiz. Ozod opa, Rasulxon Atanov bilan hamkoringiz davom etmoqdami demoqda kavaler. Ozodbek Nazarbekovda Alisher Fayz, sizning shogirdlaringizchi demoqda Akmaljon Jalilov. Shogirdlar ko'p endi. Ma'naligi bir aynan bir shogirdni nima desam bo'ladi bir. Hozir mana shu shogirdim deyishga bir nima desam namuna qilib ayta olmayman. Shogirdlar bor endi, haligi bir o'rnaga olib kelib qo'shiq o'rganganlar bor, san'atkorlar. Endi mana shu shogirdim deya olmayman, o'shaning uchun bor endi. Chiroyli opa Dilfuzaman, siz bilan duet kuylash niyatim bor demoqda Kiziyalab. Buxorodan sizga Feruz Sattor salom yo'llamoqda. Mumtoz shoirlarning ijodidan ham foydalanasizmi demoqda Sanjar. Albatta, oxirgi payt shu Nodirani g'azallarini bir ikki varaqladim. Keyin Dehlaviy unga yoqadi. Keyin shu Jaloliddin Rumiyni oxirgi mutolaa qilganlarim katta bir to'plamini topdim. Bu ruscha yozilgan ekan afsus. Shu niyatim bor. Shu to'rtliklaridan bir yaxshi tarjima qildirib chiqdim. Qo'shiq. Endi ozgina bastalab qo'ydim. Bir to'rtlikka endi davomini hammasini yig'ib bir endi bir yaxshi tarjimaga. Chunki aynan menga yoqqan asarlarini bizda tarjimasi yo'q ekan.
Endi haqiqatan Mavlono Rumiyni sevaman, haqiqatan asarlarini. Endi umuman ta'riflashga tilojiz. To'g'ri, qo'shilaman fikrlaringizga. Jafar Mo'minov, assalomu alaykum Ozod opa, san'atingizga hurmatim cheksiz. Okean ortiga konsertga keling deb taklif qilmoqda. Ovozga, talantiga, talantingizga, o'zingizga ko'z tegmasin deb o'ta Faxriddin Yuchubayev. Alloh ijodingizga baraka, oilangizga tinchlik bersin demoqda. Demak, assalomu alaykum. O'zgarishlar katta demoqda Rushona Davirova. Qachon konsertlaringizga borsak bo'ladi? Inshaalloh. Degan taklif. Ha, yor-yor ishlaringizga gap yo'dim o'ta Feruz Sattori. Opa xolosdan jonli bo'lsa maza qilib tinglardik demoqda Ziyoviddin Bakirov. Endi bular juda ko'pchilik o'rganib qolgan shu mehmonlardan jonli ijro so'rashadi. Nohiridami yoki o'sha mobaylida bo'lishi kerak? Mobaylida. Ikki qator bo'lsa ham, agar imkoni bo'lsa albatta. Qaysi qo'shim? Xolos. Xolos. Yurak yig'lab, yurak so'rab, kel iltimos. Oxirgisi, oxirgi bor, bag'ringga bos. Yurak yig'lar, yurak so'rar, kel iltimos. Oxirgisi, oxirgi bor, bag'ringga bos. Keyin senga qarasam ham gunoh bo'lar. Yor degani qolgan haqqi bu kun xolos. Kungina bir kun xolos, men uchun jonim iltimos. Oxirgisi oxirgi bor, kelgin jonim bag'ringga bos. Kungina bir kun xolos, men uchun jonim iltimos. Bo'lsa arabchasini aytib yurishim. Mana shu bilan so'rab rahmat jonli ijroingiz uchun. Moskvadan sizga O'lmas Odilov alohida salom yo'llamoqda, omad yor bo'lsin dedi. Hayotda sizni oldinga yurishga quvvat beradigan motiv nima demoqda Akmaljon? Motivatsiya. Albatta bu perspektiva. Ikkinchidan, endi to'g'ri yondashilgan savol, haqiqatan judayam chiroyli savol. Insonni harakatlantiradigan narsa motivatsiya albatta o'sha. Mana doim shu mana tipimdagi insonga, shaxsan menga motivatsiya beradigan narsa bu albatta san'at. San'at o'zi. Endi nafaqat umuman kreativ tarafdan hisobga olganda, ijodiy tarafdan umuman yaxshi asardan ilhomlansam, ijod qilgim keladi. San'at keladi. Hayotda shu man idealimdagi insonlardan qanaqadir o'rnak olib, o'sha insonlar menga motivatsiya beradi. Ko'proq albatta menga havas qilgan insonlar motivatsiya beradi ko'proq. Tushunarli. Ovozi lekin udardan nambug'on hisoblanadi san'atkor nigohdan Yana Bozorova. Demak, yangi album taqdimoti rejangizda bormi? Demoqchi Sanjar. Yangi albom albatta hozir shuni ustida ishlayapmiz albatta, lekin taqdimot endi oxirgi payt shu reja qilayotganimda shu rejani oldindan aytmaslikka qaror qilganman, o'shaning uchun lekin rejada bor, lekin qay darajada bilmadim, lekin qo'shiqlar albatta yaratilyapti. Tushunarli. Masalan, Ravshan bu imijingizni yoqtirmaganligini hozir aytmoqda. Imijini o'zgartirib bekor qilibdi, oldin go'zalroq edi demoqda. Siz nima deysiz bu fikrga? No comment. No comment. Ozod opa, Buxoroda konsert qachon berasiz, o'ta Feruz Sattorov? Inshaalloh, nasib. Tushunarli. Shu o'rinda savolim bor, o'zim savolim. Uyingiz studiyasida Michael Jackson va Whitney Houstonning katta suratini osib qo'ygansiz. İstəsəngiz, ular orunda qaysı özbek xonandalar qiyafasını görüşünüz mümkün? Əgər istəb qalsanız, kimgə onların almışdırışınız mümkün? Ularını mı? Qob, almışdırıq insanların albatı, ustazlarımız. Masalan, kimlə? Hatta xanımın dərəyə. Ayollardan çə? Ayollardan. Ustazlarımız qob.
Habib desin bana cümbür. Kette bir hazine. Kalması. Bu. Orta da bir mağaza. Peki o muhanef ben ustazım. Yok. Elbette indi. Öyle gitkenler mi? Sen de hakikaten. Ustaz, yani ustazlarımız için gelişmeyiz elbette. Hatta kalıcı ben ustazım. Nasıl korumam ben? Sizi işken. Orhan Kata. Şöyle koyayım bana. Ozod opa siz O'zbekistonda uzrniga ega bo'lgan san'atkorsiz. Bilamizki san'atkorlarga ko'p yoshlar ergashadi. Ya'ni taqlid qilishadi. Sizning kiyinishingiz yoshlarga o'rnak bo'la oladi deb o'ylaysizmi demoqchi Zohid Abdulaxatov? Endi men bu savolga shunaqa javob beramanki, men o'rnak bo'lish uchun avvalambor kiyinaman. Masalan, men o'zim hayotimda shaxsiy hayotim. O'zimni o'rishtirishim, ya'ni avvalambor san'atkorlarni bir yoshlarga o'rnak bo'lishi qasdim ma'noda bu narsaga bir nisbatan qarashim sportni, ya'ni bahsli taraflari bor. Bu aynan bu iddaoga aynan man 100% qo'shilaman deya olmayman, chunki har bitta insonni o'zini yurishtirishi, o'zini fe'l-atvori, o'zini hayotga bo'lgan munosabati, kiyinishi bu o'zini ishi. Men o'ylaymanki, har bitta inson haqqi bor. Xohlaganicha yashashga, albatta, me'yor bo'lishi kerak. Chunki bizani o'zbek auditoriyasi, bizani mentalitetga, bizani qadriyatlarimiz bilan o'sha zamonaviylikni qanaqadir o'rtasi bo'lishi kerak. Judaligi juda o'tib ketganim bo'lmaydi. Endi demoqchimanki, men o'rnak bo'lsin yoki bo'lish uchun kiyinmayman. Endi o'rnak bo'lish uchun kiyinadigan joylar yoki sahna bor. Sahnadagi turish-turish boshqa, masalan, hayotdagi yurish-turish boshqa. Endi u narsalarni aytamanki, bu aynan shu mavzuga mani fikrim, ya'ni iddaolarim juda bahsli. O'shaning uchun bu savolga bitta so'z bilan javob berolmayman. Qalbi go'zal demoqda Saodat Qayumova. Menimcha bu juda muhim sanaladi har bitta inson uchun. Asrasin klipidan so'ng nega yana shunday kliplar olmadingiz Ozod opa demoqda Ulug'bek Toshtemirov. Har bir muxlis, masalan, kimgadir bu boshqa yoqadi, kimgadir u yoqadi. Endi har bir muxlisni nazdida bir qanaqadir har bir san'atkorni xohlagan qo'shiq bo'ladi. Misol uchun kimgadir asrasini yoqish mumkin, uni nuqtai nazaridan shedevr, masalan. Kimdir nuqtai nazaridan yana bir boshqa qo'shiq shedevr bo'lishi mumkin. O'shaning uchun endi men har bir insonni o'zini didi bor, har bir insonni o'zini ko'rish doirasi bor. O'shaning uchun endi harakat qilamiz. Savol bergan do'stimizni nazdidagi biror narsa qilishga, ya'ni nasib. Chinarli, judayam yaxshi ko'raman Ozodani, o'zini ham san'atni ham demoqchi Saodat Qayumova. Osiy Askar yozmoqda, Koreyadan kelgan salomlar bo'lsin. Asli To'ytepa shahridansiz, qo'shnichilik mingyilchilik, mingyilchilik deyishadi. Siz qo'shnilaringiz bilan qay darajada deyapsiz? Qo'shnilarimni juda kam ko'raman, chunki men Toshkentdaman, albatta. Ancha yil bo'ldi bu yerga kelganimga. Endi albatta qo'shnilar bilan juda ham yaxshi. Bu gapni bilmadim. Mahallam yaxshi ko'rardim ben shu paytda. Endi albatta qo'shni bilan yaxshi bo'lish kerak. Uzoqdagi yaqindan, qarindoshdan yaqindagi qo'shni yaxshi. Bolalikdagi eng yaqin dugonangiz kim bo'ldi? O'sha qo'shnilarni To'ytepada. O'g'il bola bo'lgan. Ko'p. Endi hozir otlarni aniq ayta olmayman. Eslab qolganingiz yo'q demak. Ko'p bo'lgan. Aynan o'rtoqlarim o'rtoqlar. Rano Nabiyev yozmoqda. Ozodaxon tojikistonlik muxlislar nomidan so'ramoqchiman. Qachon biz tomonga kelasiz? Muxlislaringiz sizni juda ham sog'inishgan demoqchi. Zafarbek yozmoqda. Mamasaliyev omad san'at olamida o'z o'rningizni hech qachon yo'qotmaydi. Olg'a.
Fakat çekinmeyin artık. Yengeliler karşıdan toktamayın degen. Şöyle güzel tereler kıldan olsun sizce. Akmal Can Celilif özellikle hali yaşsız. Lekin keyin gavlatken. Sanat tamamından, terbiyevi cihattan nimalar kaldırır niyetiniz var. Juda bugün terbiyevi savallı bu. Terbiyevi en birinci yolunda insan olup kalmış. O bana fikrim için. İnsan kaysdır halette bulmasın, kaysdır pahalaya çıkmasın, belki düşmesin. Kanaka sanatkar bulmasın. Bu adı bir kutu bize ne dedi? Sosyal statüsle insanlı bir halde cemiyetteki oranı bu hamması uzun oranı var. Lakin ben uyumam ki insan bu kadar. Kastır halatta. Ben şimdi hareket kalamak her zaman. Kanaka bir halatta bulması. Yani insanlılık şu düşüncesini yok atmasın ki. Ben fikrim ki Uşanda her bir icatkar. Şimdi mesela ben icatkar bölgenim için ki bunu bana kıyan şeylerim bu ki Redken her bir kademem yok ki şu sanat bile bağlı oluyordu bana bu haklısı haklısı. Çünkü ben her bir halette kanaka sanatkar bu işten katıyım zaten. Bitti şu kriteri gibi ben doğru bir şey anladım. Her bir halette insan değil bir Şuna tarafta ilerledim ama çünkü. Ziyovuddin Bakirov yazmakta, Ozod opa halk hizmetinde, halk duasını ko'p oldingiz, suvday oqayotgan umrga, ortda qolib ketgan taqdiringizga hech ham achinasizmi, yaxshi savol. Hech ham achinmayman. Chunki har bitta qilinayotgan ish savob gunoh emas. Biz için sağlıklı. Yani hata kısaydık. Çünkü özümüzde bu katta maktep olamız. Doğru iş kısaydık. Uyuyan sağlıklı sağlıklı var. Hiç kaçan için var. Yana Bozorov yazmoqda, Ozod opa aytingchi, o'zbek ayol san'atkorlaridan jonli ijroda ayta oladigan 5 tasini sanab o'ting. Xohi dushmaningiz bo'lsa ham, bulardan bittasini biz bilamiz. Ben düşman ha ya uzur bulardan bittasi siz bilamiz demoqda jonlicha. Ben düşman degan tushunchani yomon ko'raman. Juda yomon ko'raman. Düşman degan so'z men uchun begona. Lekin kimdir meni o'ziga düşman deb bilsa, avvalo inson. O'sha insonga Alloh o'zi ko'rib turibdi, men lekin meni terminida bu so'z yo'q. Endi jonli ijroda yaxshi san'atkorlarimiz bor bizda. Jonli ijroda beshta. Ulardan ayol san'atkorlarimiz yo'q, faqat ayol bo'lish kerak. Chiqarmi keyin? Bu gap kattalikka uchmasin bu hozir. Yosh qizlarimiz bor mana hozir chiqayotgan. To'g'ri hammasini otini bilmayman, lekin Ziyoda, nima deb bo'ldi? Ziyoda ayta oladimi? Yaxshi. Yaxshi, san'atkor endi. Ma'lumki ayta oladi. Aytar ishim. Chunki juda ham sog'indik demoqda javohar sizni. Assalomu alaykum, o'g'lingizga, martabangizga baraka bersin demoqda Laziz Ahmadjon sizga. Juda ham sog'indik deb yana qo'shimcha qilmoqda Zokirjon. Osiyo Askar yozmoqda, hayot sizni qay darajada tarbiyaladi deb o'ylaysiz? Sababi yashash davomida turli muammolarga duch kelamiz va turli atmosferada nafas olishga to'g'ri keladi. Endi imkon qadar menimcha har bir inson biz uchun, ya'ni har bir inson qatori menga, har bir inson uchun bu hayotda eng katta dars, eng katta maktab, eng katta ustoz bu hayot albatta. Menga ham har bir inson oddiy bir inson qatori oddiy qiyinchiliklar qildidir. Dars bo'ldi. O'zimga shu tushuncha bo'ldi. Qiyinchilik bo'lsa ham endi biz insonmiz. Bu dunyodagi maqsadimiz ham shuki, biz qiyinchilik bo'lsa to'g'ri tushuncha olishimiz kerak.
davom etishimiz kerak. Endi men juda bugun falsafiy savollar berilyapti, bilmadim. Hozir bu savollarga javob beradigan bo'lsam, juda yuragim och borishim kerak. Aytmoqchimanki, qiyinchilik har bir bandaga beriladigan narsa. Qiyinchilikni o'tgan o'tadi. O'tmagancha sinadimi? Manimcha hayotda sinov ham shu bo'lsa kerak. Tushunarli. Amerikaga kelib konsert berish niyatlari yo'qmi demoqda Saodat Qayumova? Inshaalloh. Zokirjon, bunaqa qo'shiqchi kamdan-kam keladi degan fikr bildirdi. Ravshan Xolmatov, oldin juda sho'x edingiz, hozir ancha bosilib qolibsiz. Bu yoshga bog'liqmi yoki boshqa sabab bormi? Men endi bilmadim qay darajada bosilganman, lekin bosilgan bo'lsam kerak. Manimcha yoshga bog'liq bo'lsa kerak. Bosildim ancha. Tushunarli. Eng katta orzuingiz bilan qiziqmoqda Zohid. Eng katta orzu. Orzularim anchasi ushaldi. Yana ushalish arafasida. Endi orzu bizga motivatsiya beradi-da. Orzu borki, oldinga intilamiz. Orzu borki, harakatlanamiz. Albatta, orzu juda ham yaxshi narsa. Albatta, hamma inson qadarini orzu qilaman. Qaysidir orzuga yetaman, qaysidirga yo'q. Lekin o'sha yetish uchun harakatlanaman. Assalomu alaykum, Sadoxon demoqda Shohrux Nazarov. Zokirjon, opaning qo'shiqlari bilan katta bo'ldik. Shunaqa qo'shiqlar bo'larmikin yana demoqda. Albatta. Yangi albomni kutmoqda Nazarov. Hali ham marhum Shakira Mahkamovaning she'rlaridan foydalanasiz demoqda Ziyaxonova murojaat. Bir foydalanardim, ancha 5 safarlarni yozganman, bastalaganman to'g'risi. Hozir endi bizaga u daftarlar hozir kelsa albatta foydalanamiz. Farzandlari berishsa albatta foydalanamiz. Oldingidan-da go'zal bo'lib ketibsiz demoqda Sevara. Hakimjonova, Akmaljon Jalilov yozmoqda. Javoblaringiz uchun rahmat. Tarbiyaviy savollar ko'p berib yubordim. Uzr, qo'shiqlaringiz ma'noli, dardli. Doim sog'-salomat bo'lib yuring. Rizqiga opa bilan ijoddan to'xtamanglar. Yaponiyadan yana bir bor salom demoqda. Demak, xolosning arabchasi zo'r chiqibdi demoqda Farhod Olimjonov. Salom do'stlar. Yulduz Sona bilan munosabatingiz qanday? U ayol mana qaytdi katta san'atga. Yana siz qachon endi demoqda Daniel Anderson? Savolga javob beraman. Tushunarli. Lider ko'rsatuvining keyingi soni qachon chiqadi demoqda Kozim Mardiyev? Mana Jasur Hamroyev bilan qildik. Chiqadi, xudo xolisi yaqin o'tdi. Ozoda, sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Ijodingizga muvaffaqiyat demoqda Sanjar. Zohid yozmoqda. Orazin yoqqoch ko'zimizdan sochilar, har lahza yosh. Bo'ylakim paydo bo'lar, yulduz nihol. Yulduz nihol bo'lg'och quyosh. Alisher Navoiy ikki qator baytda siz nima tushunasiz demoqda Zohid. Yana bir o'sha ikki qatorda siz nima tushunasiz demoqda Alisher Navoiydan yozdi bular hozir. Orazim yoqqoch ko'zimdan sochilur har lahza yosh. Bo'ylakim paydo bo'lar, yulduz nihol bo'lg'och quyosh. Ma'nosini aytib berib o'xshaymi? Ojizman. Kenga. Nasiba sog' bo'ling demoqda sizga. Osiyo askar, ayol kishining baxtini faqat oilada deb bilasizmi? Ayol kishi va xonanda sifatida ana shu baxtni to'liq his qila oldim deb ayta olasizmi? Endi bilasizmi, bu valiga bizani mentalitetda, umuman bizani qadriyatlarimizda ayol kishi uchun oila birinchi o'rinda. Ayol kishini ta'riflaganda albatta ona bo'lish kerak. Vafoli umr yo'ldosh. Endi hozirgi zamonaviy insonlarni ozgina dunyoqarashi sal o'zgardi. Bu tushunchalar hozirgi kunga kelib ozgina bahsli bo'lgan. Masalan, albatta, men o'ylaymanki, har bir ayol kishiga ona bo'lish vaqti
bu en katta baxt, baxtlanıcı. Yani, ki suyuqlu umur yoldaş bolur. Ben olayım ki bu dünya şuna kanki ki her daim özün arzu kıyan, özün oylayan dersine bu ki özün rejelaştırken de bu mevcut. Hayat şuna kıyınçiler var ki ağır yengeliler var, yengeliler var. Her daim ben biz oylayan de bu mevcut. Bazı da şu an çınam hayat. Hadi özü yarışa ırken dünya buldu. Hayat şimdi sırlı. Sırlı. Mesela, bana şunaki düşüncem vardı. Mesela, ben ki kop içerdi. O zaman, mage, mesela, kop sanatkarlığı okşap, sizden, öyle ki, vakant raktu, o ki, böyle ki, nima bilan bir nima deydi. Şartlar masasında, gelişip. Gelişip, şu narsanı kımıyorsunuz. Mesela düşünün, sanatkarlığa kıyım. Ben bu narsaya gideceğim. Her bir sanatkarlığa doğru düşünün. Ya sanatkar mı? Bu devir talabı. Yani bu hiç kanaka bir... ne deydi... Üyatcayı yolu gibi. Bakacağım ki... Şimdi... Ben hayatta, yok ki, farzant terbiyesini... Yok ki, ben bu ciddi kabul. Ben şimdi doğru düşünürsün, benden hafı buluşmasın bazen. Mesela ben için umur yoldaş bugünde ki, umur yoldaş bana kolumge karak olsa, ben onu ciddi kabul kılamıyım. Doğru düşünüyorum ben. Çünkü ben kıyın bunlar sana, hazır kılış. Mesela ben hiç mamma cahı yok. Aslında o günde bu, işte bir kriterilege doğru kiladiyen bu. Yani ki, bir insanın mı albette ailesi buluş gerek. Ki bir insanın albette kalı ki, ailesi bir kalıçka koyuladiyen bu. O kalıçka için yaşamıyorum mesela. Kaysa taraftan. Bana ruhiyatım, bana içimdeki bir narsı şu narsı gibi yok koymuyordum ama bana hamyonum yakarak koyduğum insanları yaşamıyor. Çünkü yani şuna kadar tarafları var ki mesela bana farzandımı kimle bir tarbiye kılışım? Ben uzun bir farzandımı uzun tarbiye kılışım. Uzun. Çünkü yani bu hamması şu sanatkar bugünümüz için mürekkeblikleri var mesela. Şunun için Allah'a şükür, armanım yoktan. Çınarlı. Misafirler hakkında koşuk köyleşkeni mi değilsiniz? Demek ki Şamşat Rıvacı. Misafirler hakkında koşuk, yaratken. Yaratkensin, bağ. O kaç koşuk? Yakında işçiydi inşallah. Yenge koşuk. Yenge. Çınarlı. Harici sanatkarlarda kim bile duvet köyleş hakkında icadi müzakaralar var mı demek ki Sancar'a sonra? İcadi müzakaralar hazır. Hazır mı Sancar aldın abi? Çıkışken de ben afsus ki icap demezdim şu an çünkü şu davarda çok takliflerini rahat kıldım. Doğrusu çünkü faaliyet demezdim şu payette. Hazır albette var. Şimdi hazır bunu sen görüp çıkıyorum ben. Yani buladı. Misal için. Yaratken asariz misal için o kaçtır bir başka millet görüşü mümkün de. Şuna kadar haletle buldu. Halit Selim diyen flaşlar çıktı mesela. Şimdi uşa nima bilan yaratiladigan asarı o'rtasida bir qanaqadir hozir bahsli bo'ladi misol uchun qanaqa o'sha duet bo'lgandan keyin masalan qanaqa tilda yoki bir qanaqa sound qurishimni aranjirovkasi umuman asar qanaqa bo'ladi. Shu taraflari ham bor. Endi muzokaralar bor, takliflar bor. Endi hali Malumca vaxt var o narsaga. Sizge qo'ng'iroq qilishmoqda. Hayotda o'zingizni yaxshi do'stman deb bilasizmi demoqchi Ulug'bek? Albatta. Tushunarli. Ozod opa Jasur Hamrayev intervyusida hammaning yuragini ochishga erishamiz. Ajabmas, sizning yuragingizni ochib tashlasangiz 12 yildan beri sog'inganmiz axir demoqchi Yana. Juda ko'p muxlislaringiz haqiqatdan sog'ingan. Oybek Mamajonov, assalomu alaykum Ozod opa, yaxshimisiz? Sizni yaxshi ko'ramiz. San'atga qaytganingiz zo'r bo'ldi. Baxt deganda nima tushunasiz demoq, Minskdan Oybek. Bolam bor, eng katta baxt. O'zingni vataningda yashayotganing bu. Eng katta baxt. Ko'zing ko'rayotgan. Eng katta baxt nafas olayotgan.
Мен бақ түшінчес қаман назды да қар. Қарайында кімдір айтады. Қаны бүгін қорын көзі бақты. Елі кімдір айтады. Мен шы дүнияны бұр шекесті айтады ке. Қорын көзі бақты. Мен шы мәселекін сапасын бақты. Қарайында ортада қанчы. Yani vakt düşüncesi var. Bu nisbi taraf var. Ben için vakt... İyi yavalo. Vatanımda. İyi yavalo. Sevgen şunmuş olmadı. İyi yavalo. Nefes alıyorum. Görüyorum. İyi yavalo. Yani... İnsanı gibi saklan kalış gibi. Çünkü çok dünyada böyle ötken çok narsa bana fikir kılas kurasız Allah güç şükür şuna kadar cadı yaşatmam ki şaraydım şuna kadar yani kolumu uzatken cahim yani hala gel narsa bana bu bana çün bak en katta bak bana çün sənət qorumayam. İngətdə vaxt, qəsdir insanın vaxtdaki vaxt qoşulur. Yaxşı cavab. Osir Asqar, barcha Karelli muxlislərinizə nomidan sizə salam yollərdə. Doim sağ bo'ling. Az boshingiz yomon bo'lsin demoqda. Ozod opa uzr ko'p savol berdim. Sizdan iltimos ketma qo'shingizdan to'rt qator aytib bering deb mayli oxirrog'iga qoldiramiz. Mashinangizni markasini so'ramoqda Nasiba Ziyoviddin. Shirin nafas ozodani zolim yillar qay darajada bunyod etdi? Zolim qahri qattiq qiladi yoki aksi oq ko'ngil beg'ubor qiladi? Ozoda ko'zlarida oldingi olov nimaga o'chgan? Nahotki zolim yillar bunga muyassar bo'ldi. Asl ozodan xalq sog'ingan. Qarang, muxlislaringizni fikrlashi ham falsafa. Demak, shunaqa tarbiya qilganman muxlislarim. Albatta, aytadiku, nimani eksang shuni o'rasan deydi-ku. Ko'proq falsafiy qo'shilayotgan bo'lsa kerak. Endi balki kim biladi, balki men unaqa chuqurlash xohlamasdim. Chunki hayot davom etyapti, ya'ni men o'ylaymanki, har bitta bo'layotgan har bir narsani o'zini xosiyati bor. O'tayotgan yillar ham, masalan, ko'pchilikda narsa bor-da, ajasur bilasizmi? Bir xilda ayollarga tegishli bu narsa ko'pincha. Shu yillar o'tgan sari siqilaveradi. Men ko'rib hayron bo'laman. Juvon bo'lish ham bir gashti bor-ku. Xolos kambir bo'lish ham gashti bor. Haligi o'sha narsani o'ziga yarasha haligi bir nima deydi? Baxti bor-da masalan. Bir buvi bo'lishi ham yoki bir hali shunaqa bir buvilarni ko'ramiz, shunaqa kiyinib yurishadi. Shunaqa o'zlariga zeb berib shuni ko'rib buvi bo'lgim kelib ketadi. Kampir bo'lgim kelib ketadi. Demoqchimanki, har bitta narsani o'zini xosiyati bor. Alloh bekorga biz shunaqa yaratmagan. Yillar o'tyaptimi, buni orqasida afsuslanishimiz kerak. Chunki har bir holatda Alloh bizga shu narsani ravo ko'rganki, o'sha yoshlikni, o'rta yoshni, qolaversa bu qiyinchilikni, hayotdagi har bir qiyinchilikni o'ziga yarasha haligi nima deydi, xususiyati bor-da. Endi faqat shu yillar o'tgan sari siqilaversak bizada men hech ham bu narsadan hech ham siqilmayman. Ya'ni zolim yil to'g'ri. Zolim yillar degan qo'shiq aytgan bir paytida. Masalan, buni ortida nazarda tutilgan narsa shu yoshlikdagi go'zallik, yoshlikdagi beg'uborlik yillar mobaynida bu o'tgani, shu zolim yillar olib ketgani. Endi bu hayotni qonuni. Ya'ni kun kecha bo'lolmaydi, kecha kun bo'lolmaydi. Shunga o'xshagan narsa buni biz bilan siz o'zgartira olmaysiz. Shu shunaqa ekan, biz narsaga qayg'urib siqilganimiz bilan befoyda. Har narsani to'g'ri qabul qilib, to'g'ri shuncha qilganimiz bilan.
Salon Tojikistonlik muxlisingiz Dalerdan shaxsan rosa kutdim, ya'ni ijodga qaytishingizdan omadsiz demoqdan. Sardor yozmoqda, o'zgarib ketibsiz-ku, tashqi ko'rinish o'zgargan bo'lsa ham, hali ham o'sha dangal churt kesarmisiz demoqdan Sardor. Endi bugungi suhbatda bizdan bir, ya'ni shuncha qilsa kerak menimcha. Tushunarli. Ravshan, yana bitta savolim bor. Aytingchi Ozodaxon, nega 90% aktrisalarimiz turmushi buzilib ketmoqda? Narsaga analiz qila olmayman, ya'ni bir baholab bera olmayman to'g'ri. Sharmshod aytmoqda, umr yo'ldosh qo'liga qarash uchun san'atdan voz kechishga nima deysiz? Shu narsa bo'ldi hayotimda endi. Nima unaqa toifadan emasman. Endi lekin aslida har bir oilada ayol erkak kishidan bir bog'liq past bo'lishi kerak. Chunki oilada ayol kishining hukmronligi masalan men uchun menga yoqmaydi shaxsan. Chunki erkak kishi har bir oilada hukmron bo'lishi kerak. Erkak kishining gapi. Masalan qaysi bir oilada ayol hukmron bo'lsa, ya'ni qo'pol qilib aytganda o'xshatma mana bu. Bu masalan farzandlar tarbiyasiga umuman har tarafga ta'sir qiladi. Baribir chunki men o'shaning uchun agar masalan umr yo'ldosh bo'lsa, masalan mendan yuqori bo'lishi kerak. Yuqori bo'lmasa, tushunarli, u yuqorilik mezonlari nimada, Ozodaxon? Yuqorilik mezoni hurmat. Demak, siz hurmat qila olish kerak, yana mana xo'sh, ya'ni va sizdan ko'ra ko'proq pul topish kerak. Ya'ni bu ikkinchi kriteriy bo'ladi, masalan, lekin aslida ichki hurmat bo'lsa, masalan ayol kishi erkak kishini hurmat qilsa, oilada boshqacha bo'ladi. Ya'ni demoqchimanki, o'sha bolalarni tarbiyasiga bu har taraflama ta'sir qiladi, masalan. Oilada endi tasavvur qilingda, endi baribir o'sha agar o'sha ayol ministr bo'lsa ham, ministr bo'lsa ham, agar erini hurmat qilsa, o'zini oilasida eridan bir pog'ona past bo'ladi. Uni kasbiga, uni haligi jamiyatdagi o'rniga ta'sir qilmaydi narsa. Chunki oilada bu boshqa hayot bo'ladi. Men shuni tarafdorimanki, oilada erkak kishini bir pog'ona baland bo'lish kerak. Shunaqa. Shohrur Nazarov, go'zal kechalarda oy ham shirin degan qo'shig'ingizga yangi talqinda klip ishlansa, qarshi emasmisiz, Ozodaxon demoqda. Endi yangi qo'shiqlar bo'lgani yaxshi, eski qo'shiq. Tushunarli. Ravshanjon Karimov yozmoqda. Assalomu alaykum, Ozodaxon. Tojikistondan, Tursunzoda shahridan salom. San'atingizni hurmat qilamiz, muxlisingizmiz. Ishga devona emasman degan qo'shig'ingizdan bir parcha aytib bering, iltimos demoqda. Endi mana oxirgi qo'yayotgan jonli ijrodagi videolarga sabab bo'lyapti. Endi juda ko'pchilik so'rayveradi, so'rayveradi, so'rayveradi. Ustiga ustak sizni hamma biladiki, jonli ijroda. Jonli ijroda qo'rqmaydi. Mayli boshqasi. Xolisi, hali aytaman. Tushunarli. Unzila dekor yozmoqda. Ozod opa, nega san'atdan uzoqlashib ketdingiz? Qisqa javobingiz? Yangi qo'shiqlar qachon chiqadi demoqda Zafar? Xolisi inshaalloh. Ozod opa, salom, san'atingizga omad tilayman. Qo'shiqlaringiz umr boqiy bo'lsin. Shogirdlaringiz haqida gapirsangiz demoqda Nodirbek. Savolga javob berdim. Ko'rinishingiz juda ham o'zgarib ketibdi, ammo juda chiroylisiz demoqda Unziyova dekor. Sizni Rislohotam bilan qattiq hurmat qilishadi. Aytgansiz, u kishi haqida nima deysiz va bugungi shoirlarimiz haqida iloji bo'lsa demoqda. Bugungi shoirlar haqida nima deya olasiz? Yaxshi yozayotgani kim bugun yoshlardan? Bormi shunaqa shoir? Salom Ozod opa, qalaysiz? Sizni ijodingizga qiziqaman, iloji bo'lsa jonli istagan qo'shig'ingizni ayting. Aytildi. Xayrli jon, videoni tomosha qilasiz va xolos qo'shig'ni tinglashingiz mumkin bo'ladi. Ravshan Komilov bilan yana qo'shiq aytish rejangizda bormi, dedi Ravshanjon Karimov. Ozodaxon, sizni sahnada ko'rishni istaymiz. Sog'indik qo'shiqlaringizni. Dardi bor insonni qo'shiqlari. Sog'indik demoqda Zara Melek.
Pensilvaniya shtatidan sizga Shohruh alohida salom bermoqchiman. Nimaga xafasiz? Nimadan qayg'urasiz? Yoki nimadan qo'rqyapsiz? Demoqda oybingiz ko'p. Qachon? Umuman. Xafaligim bilmayapti. Xafa bo'lmayman. Bilmadim endi. Savollarga javob berib, chunki xafa emasman. Tushunarli. Demak, Jasur Orziyev yozmoqda. Opajon, aravasi bormi, mashinasi bormi? Jonli shu qo'shnisiz tomonidan Istanbuldagi qizlaringiz demoqda. Qarang, hamma esiga kelgan qo'shig'ini so'ramoqda. Hamma o'ziga yoqqanini so'raydi-da. O'zingizga qaysi qo'shig'ingiz yoqadi? Hammasi. Endi qo'shiq kamani farzandlarim deyapti. Endi buni yomon bo'lsa yaxshi deyolmayman albatta. Rasman sizga qayerdan yozishmoqda? Afg'onistonda. Qarang. Hamma Afg'oniston notinchlik deydi, lekin Afg'onistonda ham internet ishlatib, fallover bo'layotgan insonlar bor. Salom Azad opa, men Afg'oniston o'zbeklaridanman. Ahmad Samim Niyazi yozmoqda. Hamisha sog'omon bo'ling dedi sizga tilaklarimni. Sizningcha kim jonli ijroda kuchliroq? Sardor Mamadaliyevmi yoki Botir Qodirovmi demoqchi Shamshod? To'g'risini ayting. Demak, ularni ikkalasini eshitmaganman. Jonli ijroda, yo'q umuman. Yo'q, jonli ijroda. Eshitmaganman. Nyu-Yorkdan sizga ham salom yo'llamoqda Javohir Muhammadiyev. Va sizga omad tilamoqda. Dubayda konsert bering, Ozod opa demoqda Nodirbek Yakubov. Endi shu o'rinda o'zimda savol tug'iladi. Xursandmiz, arab telekanallarida klipingiz namoyishi boshlandi. Aytdim-ku boyiga, bir fikrim bor saqingizda. Kutilmagan narsalar qilishni yaxshi ko'rasiz. Chunki hali bironta o'zbek san'atkori yangi klipini yoki umuman klipini arab telekanallarida namoyish etgan haqida eshitmaganmiz. Bu g'oya qayerdan keldi sizga? Endi xabaringiz bor, aslida qo'shimda bir eski test varianti ham bir chiqqan edi. Endi o'zi arab tilini bir paytlar o'rganish boshlamaga yoqadi haqiqatdan. Haligi mana shu kumbirlar ustozlarim qatorida arab xonandalari ham bor, chunki o'sha studentlik davrimda o'rganganman. Rasul Qori yoki Orxon Qatamov, Batahon akani, o'sha o'rganib yurgan kezlarimizda shu Abdulvahob Mukursun o'sha xonandalarni disklari kelib qolganda o'sha qo'shiqlarni eshitib o'sha davrda haligi qanaqadir shu musiqaga bo'lgan bir mehr oshgan. Keyin vaqt o'tib shu qo'shiq aytish boshladim. Maqom o'qiganman. Keyin estradaga o'tdim. O'sha davrda baribir uyda bo'lgan paytimda yoki bir bizani o'sha ijodiy jarayonlarimizda qo'shiq endi aytib turaman. Bir haligi muxlislarimiz eshitmagan qo'shiqlar bor, haligi o'zim mutolaa qilib, ya'ni she'rlarga bastalab masalan xalqona, ya'ni umuman xalq yo'lida qilgan bastalagan qo'shiqlarim borda, o'shalarni eshitib nima deydi, bir xil paytda yozamanda keyin o'zim bir eshitaman. Demoqchimanki, bu mahsullarimizni hali hech kim eshitmagan, demoqchiman. Shunga o'xshab ana shu sunnatlik davrida eshitgan Umm Kulsumlarni, Abdulvahoblarni haligi ta'siri shunaqa bo'lganki, masalan o'sha arabcha so'zlarga, masalan tanishlarim bor, o'shalarga ham haligi kezi kelganda shunaqa bo'ldiki, musiqa bastaladim. O'shani oqibatida nima deydi, ba'zi muxlislarimga, tanishlarimga yoqib qoldi o'sha haligi bastalagan arabcha qo'shiqlarim.
uşa kanakadır mange turtki bilir mi? Ki, demek mande kanakadır şu derse şakolar. Yana şunu sabah bu geldi, şu turtta ana falan dolar bile işliyim mi? Dalbatta qo'shiqchilikka aloqasi yo'q, u kuybastar edi. O'shanda hali musiqasini berganda, hali so'zlarni berganda, so'zlarni berganda hali o'shanga bastalab, endi qaysi ma'noda kuyga aytib bergan, aytib beraman. Hali qarasam menda ham o'xshayapti. Yo'q, chiqmayapti. Endi shundaqda eshitib, "Ye, sanda tajvidning bor ekan." Aytsam bu qanaqadir menga bir narsa berdi, motivatsiya deydimi? Qarasam yomon chiqmayapti. Hali hammasi shu boy aytganim shu san'atni ta'sirida, masalan, o'sha so'zlarni olib bastalaymiz, masalan, boshqa tillardagi internet orqali kelib qoladi so'zlar. Qanaqadir yoki bastalash uchun yo'natishadi. Ushlarni bir xiliga nima qilayotgan paytda bar ijro qilasiz o'zingiz. Shu narsani. Ijro qilib jo'natasiz. O'sha qanaqadir o'zimga yoqib qoladi paytida. Shuncha demoqchimanki, qanaqadir o'sha aytgan narsalarim yaxshi baho berishdi. Qaytdimki, men ham qism bo'lar ekan dedim. Bir-ikki uchta narsa yozdim. Yana ikkinchi sabab bor, shu jarayonda bir-ikki uchta ashaddiy muxlis orttirdim. Ularni eng katta sabablardan bittasi bu ham. Hali Umm Kulsumda katta bir yosh katta, lekin juda ham ashaddiy muxlisi bor ekan. O'sha odam meni ozgina arabcha o'sha katta-katta o'sha imminda ishlar jarayonida galiga katta-katta aytganlarimni eshitib qolib, juda yaxshi yoqtirib qolgan. O'sha odam menga chiqdi. Sandan bu kursumda azgina tembir bor ekan. Iltimos, sen aytib ko'r. Endi o'sha odam bilan haligi men unaqa jajjiddiy qarayapdim. O'sha odam bilan haligi bir nimasi bilan nima deydi? Chiroyli bir menga nisbatan ijodimga chiroyli munosabati bilan qanaqadir daldasi bilanmi? Endi sabablaridan shu asosiy shu. To'g'ri motivatsiya berishdi men deyman. Sen harakat qilib ko'r. Juda ham sana tajvid bor ekan. Endi bilmadim endi. Bu jarayon davom etadimi? An'anaga aylanishi mumkinmi? Yo, hozir album chiqaryapman. Arab tilida. Hozir 3 ta narsa yozdim. Bittasini xolos qilsam, 2 ta narsa yozdim. Yana 2 ta. Ha, 2 ta narsa. Ularga ham klip suratga olinadimi? Endi harakatdan albatta nasib. Endi o'sha hozir yana bir 7 tamiz, 8 ta rejamizda bor nasib. Hammasi arab tilida, endi o'zbek tilida ham parallelda. O'zbek tilida ham o'sha xushoqlar. Xuddi shu xolos yo'qsa, xil tilda nasib endi qo'limdan bu narsa deya olmayman. Ravshanjon so'ramoqda. Istiqlol san'at saroyida qachon konsert berasiz? Ozoda xon rejalaringizda bor. Tayyor bo'lsa. Tayyorlanish. Chunki bilamiz, uzoq yillar davomida bir necha kunlar davomida anshlag konsertlar bergansiz Istiqlol san'at saroyida. Va o'sha davrlarni hamma sog'inadi, qatorda biz ham. Chunki hozir bunday o'ylab qarasak, yaxshi qo'shiqlar o'rni bo'shab qolganda edi san'atimizda. Shuning uchun ularni to'ldirish kerak. Ha, demak, elga, tinglovchilarga yaxshi san'at ijod namunalarini berishimiz kerak deb o'ylayman. Jahongir Otajonovning Yulduz Xonimaga javob qo'shig'ini o'rinlar deb bilasizmi demoqda. Meningcha xorazmlik qizlar degan qo'shig'i bo'lardi Yulduz Xonimani va shunga javob aytdi Jahongir Otajonov. Endi hozir endi bitta narsa aytaman. Shu shuncha qiyinchilikda o'tdi. Chopayam. Shuncha yil zapret bo'ldi. Barimcha hozir o'rnimas edi. Endi sahnaga qaytgan paytda barimcha hozir emas. Endi har bir insonda xato bo'ladi. Endi mani fikrim yana bilmadim. Man Jahongir juda ham juda o'ylantiradigan savollar berishyapti. Arvon. Man
imkon qadar shunaqa hayotdagi va shunaqa holatlarga, ya'ni armon ko'p menga savol berishgan jurnalistlar. Shu savolga javob bergim kelmasdi, chunki shunaqa javob bilan qutulardimki, hal armon nima qiladi? Hali sog'man, to'qchan bu. Hali u orzularimni ushalishiga hali imkon bor. Hali armon bo'lishga erta. Bilmadim, men hozir ham shunaqa deyman. Demak, hali ham shu javobmas. Hali shu javob. Aziz Zakariyeva yozmoqda. Salom, Ozoda jon, sizga omad tilayman. Qo'shningizni yaxshi ko'radi. Sizga omad tilaymiz. Doimo kulib yuring. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Sizdan yangi qo'shiqlar kutib qolamiz demoqdan. Ziyaxon va Murojat, singlingiz Nilufarga. Nilufar ikkita uchta qo'shiq kuylagandi, lekin nega san'atga yiroqlashib ketdi? Bunga sabab nima deb oldi? Sabab bu qanaqadir hobbiga qaragandek qaragan edi. Haligi qo'shiq berdim unga, barbiga qo'shiq yana ikkita. Qo'shiq yoqdi, aytdi, ijro qildi, xalqqa yoqdi. Kim o'zini nimagadir aytgisi kelmay qoldi. Hobbi endi hobbiga qaraganda jiddiy qaramasdi. Endi balki yana xohlab qolar bilmadim. Tushunarli. Dietangiz haqida gapirib bering deb o'qtab pusan Samarqand. Dietani turib, masalan, endi men bir ma'lum bir shunaqa bir dietaga amal qilaman deya olmayman. Lekin 2 yil dieta qildim. Hozir kunda dietada emasman. 1 yildan ziyod dietada emasman, lekin 2 yil juda kuchli dieta qildim. Endi bu men qilgan dietani bir sal murakkab bo'ladi, chunki shu dietaning orqasidan juda holsizlanib qoldim. Masalan, batsam bo'ladi. Qilishmasin men qilgan dietani. Mazalari qochib qoladi. Endi hozir lekin dietada emasman. Ko'p savol berishadi menga Instagramda ham, boshqa joyda ham. O'zbekcha dietangiz qanaqa? Endi men aytdim, yaqin kunlarda qahta post yozaman. Endi yana semirib qolishdan qo'rqmaysizmi? Yo, nimaga semirman? Chunki har kuni harakat qilaman ko'p. Har kuni ertalab yuguraman. Imkon bo'lgan qadar paytda yuguraman. Raqs qilib yuraman. Tushunarli. Koreyadan ishlaringizga omad tilamoqda Jamshid Haqberdiyev. Nega televideniyada chiqmayapsiz demoqda Surajjon? Chunki juda ko'pchilik chiqib ketdi. Menimcha sizdan yaqin kunlarda ko'rib qolamiz. Va umid qilamiz. Hayotda eng buyuk maqsadingiz va orzuingiz va orzu qilgan qo'shig'ingizni ijro etdingizmi demoqda Ravshanjon Karimov. Orzuingizdagi qo'shig'ingizni ijro etdingizmi? Yo'q hal. Yo'q hal. Mana hayotga qolaversa san'atda motivatsiya beradigan narsa ham shu. Men o'zimni mukammal qo'shig'imni hali aytmadim. Mana harakatlantirib yana ijodga o'sha kezigagan aytmoqchiman. Nimaga ijodda pauza qildingiz deb ham ko'p so'rashdi. Haligacha so'rashadi, bu savolga ko'p javob bera olmayman. Shu sabablardan bittasi shundaki, chunki haligi efirlar bo'lmasa, internetda chiqarishingiz mumkin yoki boshqa so'rashadi. Nega xat, masalan, ko'p san'atkorlar oyiga 2-3 ta ashula chiqarishadi, nega siz kam chiqarasiz? Men qo'rqaman deb mashq qilishga. U mana bilmasam, bir har bir hayotda har xil tipajli insonlar bor-ku. Men shunaqa tipdagi odamman-ki, yomon ashula qilishdan qo'rqaman. Shuning uchun. Va juda to'g'ri qilasiz. Balki. Juda to'g'ri qilasiz. Akromjon Imonov, assalomu alaykum, Ozoda opa, yaxshimisiz? Men Ashadiy Muxlisingizman. Esingizda bo'lsa, 2016-yil Tojikistonga kelgan edingiz. Adrasmon degan joyda Hakimjon aka xonadoniga yaramoqda. Mana qarang, hamma kichkina-kichkina detallar ham esida muxlislaringizda. Duet kuylash taklif bo'lganda o'zingizda qanday fikr? Qaysi erkak san'atkor bilan ovoz tembringiz mos deb o'ylaysiz? Va kimni tanlagan bo'lardingiz demoqda Munojat? Bilmadim.
Men de esa fikir bor. Meningcha Ozodbek Nazarbekov bilan duet kuylasangiz, haqiqiy shov-shuv bo'ladi. Omonat degan qo'shig'ingizni aytib bering, demoqda Daler. Esingizda bo'lsa, konsertingizda sahna, omad, hozir Gulsanam Mamazaitovadami? Nima deysiz, qo'shiqlar yoqadimi? Bilsangiz ijro qilib bering, Muhammad. Yozmoqda san'atingiz, san'atsiz o'tgan kunlarga achindingizmi, demoqda Shamsho. Yo'q. Tushunarli. Asrasin degan qo'shig'ingiz klip haqida gapirib bersangiz, demak, faqat asrasini biladigan muxlisingiz shekilli Xon Mirza Do'smatov. Salom Moskvadan demoqda G'aybulla bizga. Ijodingizga omad tilamoqda D.Sadir. Mumtoz yo'nalishda o'zingizga yoqqan mashhur qo'shig'ingizdan birini ijro qilib bersalar, oldindan rahmat demoqda. Menimcha, buni keyingi live-laringizda inobatga olsangiz yaxshi bo'lardi. Hozir joylashtiryapsizmi? O'sha muxlislardan so'ragan qo'shiqlarni bir-bir ijro qilib bersangiz, bularga yaxshi javob bo'ladi. Chunki u yerda bari professional musiqachilar, uyingizda studiyangiz bor, sharoit juda ham chiroyli tarzda yaratilgan. Azizlar, mana hozir so'ragan qo'shiqlarni, demak, Ozoda Nursaidovaning, ya'ni Ozoda Saidzodaning shaxsiy profillarida joylashtirilgan videolar orqali tomosha qilishinglar mumkin. Irodangizga qolish shunchalik chidab dietani ushlaganingizga bu hammaning ham qo'lidan kelavermaydi, demoqda murojaat. Siz uchun hayot nima? Qo'shiq aytishmi yoki pul topishmi? Dunyodan hech bezganmisiz yoki ayrim odamlardan, demoqda Oybek Yusuf? Odamlardan. Ayrim. Ayrim odamlardan. Van qanday xulosaga kelgansiz? Mana bezdingiz. Endi nima qilish kerak degan savolga qanday to'xtamga keldingiz? Prosaga kelish kerak. Shu bezgan odamlar bilan. Yaxshi xulosa. Eng zo'r qo'shig'ingiz qaysi, demoqda G'aybulla? Hammasi yaxshi bo'ladi. Surajjon fikrimizga mana qo'shimcha tarz yozmoqda. Ozod opa Instagramda ko'ryapmiz qo'shiqlaringizni gapiryapmiz. Tanboy ijodiy ijroingiz haqida. Rossiyadan Murod Shukurov salom yo'llamoqda. Moskvadan Shahnoza salom yo'lladi. Assalomu alaykum, demoqda. Erkin Fayziyev Ozodbek Nazarbekovning musiqachilaridan biri. Ayni damda Qirg'izistonda yurgan o'zbek san'atkorlar nomidan sizga salomlar yo'llaymiz. Ular juda ko'pchilik. Hozir tinglamoqdamiz, omad, demoqda. Tushunarli. Gulsanam Mamazaitov ijodiga qanday qaraysiz yoki ijro qilib bering, iltimos, demoqda Muhammad. Nimani ijro qilib bering? Gulsanamning ijodidan qo'shiq so'rashmoqda. Bular menimcha. Man juda hurmat qilaman. Yaxshi qiz. Qo'shiqlari juda ham yo'qotib, lekin birov bilmas ekanmi qo'shiqlarini. Malohat Yusufov yozmoqda. O'zi topa sizni yana ijodga qaytganingizga Allohimga shukrlar bo'lsin, chunki siz sahnamiz qirolichasiz, demoqda Malohat Yusufov. Murosa eng ma'qul yo'l, to'ppa to'g'ri, demoqda Xudoy berdi. Demak, Ozodagi gap yo'q. Tuqqan onangizga rahmat, demoqda Nurmurod Muhsinov. Onangizga qaysi ishlaringiz ko'proq yoqadi? Onamga yorgan. Menimcha, bu qo'shiq haqiqiy shlyager qo'shiq. Va eng uzoq umr ko'rayotgan qo'shiqlaringizdan biri. Ravshanjon yozmoqda, ajoyib zo'r suhbat bo'lyapti, rahmat javob uchun. Ilohim sog'-salomat bo'ling, ijodingizga omad dedi. Nizomjon sizga Hindistonda namaste demoqda. Assalomu alaykum deb qo'shimcha qildi Nazimjon. Nizomjon. Demak, sir emas, Hindistonda ham klip olganmiz. Olganman. Hind tilida ham, ingliz tilidagi qo'shig'ingizga Hindistonda Bollivudda klip olgansiz. Olganman. Lekin lekin ishingizga qarasa ko'nglingizga yoqmasdan uni chiqarmadim. Chiqarmadingiz. Lekin eng nima deyman, qimmat klip ham shu edi. 30 ming dollar ketdi. O'shada, o'sha paytda endi bu hozir bilmadim endi. Buni hozir qancha bo'ladi, albatta. Ko'nglimga yoqmagan edi. Chunki montaj qilishdi, men o'zimga yoqmadi sabab. Lekin plyonkasi hali ham turibdi. Niyat qildim birorta film ishlasam ishlataman deb. Lekin endi yoqmadi. Lekin o'shanda esimda suratlarini ko'rgandik. Suratlarni o'sha Darakchi gazetasi ishlab yurgan paytlarimda taqdim etganingizdan bu shundoq suratlardan ma'lum edi, juda katta mehnat sarflangan. Lekin yana boyagi o'z haqingizda aytgan fikringizni tasdiqlayapsiz, ya'niki yomon qo'shiqlar yaratishdan qo'rqaman degan fikringiz va mana yomon, demak, ko'nglingizga yoqmagan klipni qancha bo'lsa ham
Vaz geç olarken elinizde bunu bugün koyuyla koyuyla. Şuna katılıp dedi adam ben de bir kutbaydı uzun mu? Film yok muydu? Lekin uzun bile dedi baya köp savol bir iş yaptı şu şu mavzuda şu savol gibi kıskaçı cevap bir yok mu? Bu hayatta en muamma narsa ben için. Hayatta en katta kıyınçilik ben için bu uzun. Bu göçme bana. Kim bilan kurashaman o'zim bilan. Ya'ni bu ham ko'chmaman. Ya'ni masalan ma o'sha yaratayotgan qo'shiqlar bo'lsin. Yoki hayotdagi bir murakkabliklar bo'lsin. Shu aytganimdek o'sha mana dunyoyim bilan baholanadigan narsa hammasi. Şu narsani men tug'dirganman da, shu muammoni yoki narsa. Har bir holat. Assalomu alaykum. Mana muxlislaringiz sizga gul ko'tarib keldi, taqdim etishingiz mumkin. Belarusdan maxsus gullar siz uchun. Rahmat. Thank you very much. Rahmat. Go'zal. Rahmat. Rahmat katta-kan. Rahmat. Shuni qisqa aytmoqchimanki, hali ko'rdingiz hayotdan kutilmagan lahzalarga bo'ldi. Nima qilish shunaqa bo'lsa. Kutilmaganda gullar kirib keladi. Kutilmaganda. Endi lashda har bir sodir bo'ladi. Tushundim fikrlaringizni. Ozodbek Nazarbekov madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari. Demak, uchrashib qoldingiz deylik va qanday maslahatlar berasiz? Nimalarni aytgan bo'lardingiz Ozodbekka? Mana bugun san'at rivojlantirish borasida qanday takliflar bergan bo'lardingiz? Endi Ozodbek Nazarbekov shu san'atkordan chiqqan bo'lgani uchun menimcha mana shu hozirgi kundagi san'atdagi bo'layotgan muammolar umuman estradada deymiz umuman qo'shiqchilikdagi har taraflama shu narsani global qarab shu narsaga bir reformalar kerak. San'atkorlarni ko'proq shamol tegish kerak. Chunki olam bor shunaqa bir endi faqat bu ko'chma ma'noda shamol tegish deganda qaysi ma'noda? Endi demoqchimanki, ijodkormi? Ijodkor o'sha qilgan ijodiga qarab masalan olish kerak. Masalan, eng katta muammomiz bizda gildiya. Sana asar çıkaramaz ha mesela. Asarımızı oradaki adam uğurlap getirdi. Bu en katta global mu? Yani şu bitti asardı mesela şu internette koyuşu korkasın. Çünkü çok doğurlap getirdi. Mesela hazır bizi mesela o di aranjörof keçi var mı? Diyelim bastaki orman mı? Ular da ahvalı hazır değil mi? Çünkü ular da yaratırken narsalarını hama yokladı ki hiç kanaka taş geliyor. Ben de gizli bunlar. Hazı yok çıkayız. O zaman yakında her gün şu yanda mesela bunu şu haklıya bir posta yazdım mesela şu. Yani mesela bana icatkar sıfatı bana en katta bunu. Mama, ben geçersin mama tutturayım dersi bu gizli. Yani köy bunaka mavzular ko'p edi bilmadim. O'ylaymanki san'atkor bo'lsa, manimcha bunaqa narsalarni qaysidir ma'noda to'g'ri tushunadi. Bu taraflari qaysidir ma'noda yordam beradi o'sha san'atkorlarga. Ko'p san'atkorlarimiz bor, qiynalib yurgan, yaxshi bastakorlarimiz bor. Lekin yaratayotgan asarlarini misol uchun taqdim qila olmaydi chunki taqdim qilgani bilan ularga to'laydigan tashkilot. Misol uchun, u narsani mana oddiy misol haligi bitta asaringiz ketsa, misol uchun bitta asar sotib oldim. San'atkor deylik yoki bitta san'atkorga asar qilib berdim, misol uchun. U asarni ya'ni oddiy efirga ketishidan boshlab, uni o'sha ringtonga ketishidan boshlab, o'sha har bitta ishlagan ijodkorni bo'lsin, bastakor bo'lsin, bo'lsin, shoir bo'lsin,
Agar shu narsa yo'lga qo'yilsa, sanoat rivojlanadi, chunki haqiqiy ijodkorlar ishlaydi da, misol uchun. Hozir nima bo'layapti, misol? Undan o'g'irlaymiz, bundan o'g'irlaymiz. Boshqa hech narsa yo'q, harakat oldin qo'rqilardi, hozir o'g'irlagan, hozir hech qanaqasi yo'q. Shuning uchun men o'ylaymanki, endi reformalar ko'p qilish kerak, bilmadim. Niyat qilamiz, sanoatda ijodkorlar ko'proq ishlashi kerak deb o'ylaymiz. Endi Ali Kurevich. Tushunarli. Tushunarli. Ko'p hollarda ko'p narsalarni kulib yengishga to'g'ri keladi. To'g'ri. Endi boshqa iloji yo'q. Shunaqa. Voy, aytganimizdek. Hammalar sana aytadiku, bitta savolam menga yoqdi, shunga javob bermadim lekin. Xo'sh. Bitta otini aytmayman, bitta odam bilan shu mavzuda gaplashardik-da. Aytardimki, endi qarang, mana hayotda ko'p qiyinchilik ko'rgansiz. Mana shunaqa bo'libdi, bu dahshat-ku. Qanaqa nima qildi shu yerda desam? Shusi qiladi. Как вы это сделали? Просто я друса, да? Что вы сделали сам? Ну, сделал. А как сам? Молча. А как сам? Улыбаясь тогда. Что я вас еткен из гелеги. Если мне кипки, ты бой, я савалам шум гелеги. Қанаққа бейін дезді, я савал бол, ты бой. Енді шу мазбір боласыз, шу Күліп, яки, дим, алеге еңгішке. Башқа иладжи ю, хама нарсан алеге негатив тарапын алау деген босайыз, хамас негатив боп кетады, да, енді? Еллар мы, ауғы, қиынчелеглар мы, мысына. Енді, шу хар бір нарсаны еңгіп, күліп еңгеміз, башқа иладжи ю. Чынарли. Шорла хамкорларымызды еслаты ботаман, бәлкен сиям асқатып қошым кө, Лёбазар өз мана. Organizator turgan. Mana Lobazar bu istalgan paytda, demak istalgan joyda onlayn tarzda bozorlik qilishingiz mumkin. Korzinko makro supermarketlardan istagan narsangizni bozorlik qilasiz va yetkazib berish xizmati tekin bo'ladi. Yana bir hamkorimiz bu Wedding Republic. Menimcha Wedding Republicga saqingizda ma'lumotlar kiritilgan. Mana Google Play yoki App Store orqali demak followerlar bemalol o'zlarini telefonlar ko'chirib olishi mumkin bu mobil dastur va yaxshi kun uchun, to'ylar uchun, yaxshi kunlar uchun kerakli barcha narsalarni o'zlari demak rejalashtirishi mumkin bo'ladi. Masalan, sizni ham Wedding Republic orqali topish mumkin bo'ladi. Tanlovlarsiz yoki o'rtada kimlardir siz administratoringizga chiqadi va bog'lanib o'zlarining yaxshi kunlarga taklif etishligi mumkin. Undan tashqari yana bir hamkorimiz Roma pitsalari Ozoda degan pitsa jo'natishgan sizga. Hamkorimiz mana Roma pitsalari buni Menimcha xonadoningizda va hamkorasiz yaqinlaringiz bilan Roma pitsalari. Rahmat, kattakon. Tushunarli. Keyingi savolga o'tamiz. Moddiy va ma'naviy jihatdan ancha mulkka egasiz bugungi kunda. Demak, moddiyati sanaydigan bo'lsa qimmatbaho mashinalaringiz bor, uylaringiz bor. Ma'naviyatingizga keladigan bo'lsak, ancha buncha qo'shiqlaringiz bor. Nimaga muhtojlik sezasiz? Nimaga muhtojlik? Endi insonda harakat borki, umr o'tyapti, umr ketyapti, harakat borki, bar ehtiyoj bo'ladi hamma narsaga. Endi ehtiyojlik bu. Bar kunda tug'iladi masalan, nimadir qilgisi keladi. Endi bu hayot qonuni masalan. Falsafiy tarafi ham yo'q menimcha. Hayotda fikr tug'iladi. Fikrni ro'yobga keltirish uchun shu manbaga taqaladi, ya'ni. O'shanda ehtiyoj paydo bo'ladi masalan. Fikrni amalga oshirish kerak. Nimadir qilish kerak. Shunga harakat qilsin. Maqsadimki shu uzviy bog'liq bir-biriga.
Çünali. Bugün savollardan göre cevaplarınız. Nama deydi, felsefi rol ve onu düşünüş için cüda kurçiliğinden kubra uylak kuruş. Talat kalan abi. İnşallah. Elbette onlar size hazır düşünmeyen şunları da tutunca. Kağıtta cevap verdim. Düşünmeyen şunları zekiyorum. Şunu öyle. Horucuda kanser veriş için kağıtta potansiyel var sizde. Nama ki ondan faydalanmayız. Nasıl mı? Potansiyel var doğru. Lekin o'sha o'zimga juda o'ta tarafchanligim. Bu menga xarakterim yoqmaydi. Lekin o'zim bilan o'zim kurashib kelaman doim. O'sha o'zimdagi to'g'risini aytganda, masalan, ko'p AQShga taklif qilishadi, umuman ko'p. Lekin men to'g'ri tushunasin. Borib bunday mini diskda borib sahnada so'ppayib turish masalan, xohlamayman to'g'ri tushunib, masalan. Borib borganga yarasha bir joyli konsert. Oki bir endi o'sha konsertga mos endi bo'lgan qadar aytganingizdek potensial. Yo'q, paytda o'zimni ko'rmay qolaman shu narsani. Masalan deylik. Hozirgi paytda ozgina iqtisodiy tarafdan tashkilotchilarimiz ozgina nima bo'ladi, misol uchun kamroq bo'lib kelinglar deydi yoki oddiy kompyuterdan iPadda kelinglar yoki boshqa. Endi men o'zimga yetib ko'rmayman. O'shaning uchun menimcha ya'ni agar bu narsaga aynan agar bizani auditoriyaga o'zbek diasporasiga konsert berish bo'lsa. Lekin endi xohlardimki, albatta o'ziga yo'q aytganimizdek, xohlardimki kattaroq konsertlar qilishsa endi imkon qadar. Konsert to'y bo'lsa endi mayli, lekin konsert bo'lgandan keyin qaysidir ma'noda ijodiy tarafini bo'lishni xohlaysiz, masalan, sozandalar bo'lsa. Endi yana nima deydi, borgandan keyin jonli bo'lsa, chunki bola sahnada turib, raqqosa bo'lsa yoki ya'ni jihozlar, sifatli musiqa bo'lsa, yaxshi texnik ta'minot bo'lsa. Endi shu taraflar bor o'shaning uchun. Xohlardimki endi sifatli konsert bo'lsa, qo'ldan kelgancha bor. Onu bilan boshqa harakat qildim. Endi bir xil paytda shu holatlar bo'lmay qoladi. Endi ko'pchilik biladi bu musofirchilikda yurgan ko'pchilik muxlislarimiz bo'ladi. Ozgina shu tarafdan muammolarimiz bor. Bilamiz, oldin fikrlaringiz boshqacha edi hukumat rahbarlari to'g'risida. Bugun ular o'zgardimi? To'g'risini aytsam-chi, men oxirgi 2-3 yilda yoki 4 yil desam bo'ladi, umuman bu mavzuda umuman gapirmayapman. Chunki вообще, kechirasizlar. Umuman intervyu berayotganim yo'q. Intervyudan umuman bosh tortganim sababli shunday. Birov haqida fikr. Men siyosatshunos emas. Men siyosatchi emas. Siyosatga nisbatan mening fikrim qanaqa fikr bo'lishi. Ben bir oddiy sanatkar. Fikrim o'zgarmadi. Çünkü ko'p narsalar, ko'p dalillar, ko'p narsalar ochiq. Albatta fikrim o'zgarmadi. Çünkü ben kimman? Ben bir oddiy banda. Bugün fikrim bunaqa bo'lsa, ertaga o'zgaradi. Çünkü bir xil paytda haqiqatni bilasiz. Haqiqat boshqacha bo'ladi. Sizga ko'rsatgan haqiqat boshqacha. Albatta fikrim. Lekin mani fikrim bilan masalan, mani fikrim ta'sir qilish kerak emas. Chunki bu san'atkorman. Siyosatchi emasman. Shuning uchun umuman bu haqda gapirishim kerak. Shuning uchun umuman ko'pchilik intervyu olishni xohlaydim. Bosh tortdim. Ammo aynan shu siyosat mavzusiga kelganda yoki bir yana bir boshqa mavzular desa shart to'xtatib qo'yaman. Shuning uchun bu mavzularga umuman javob berishim bugun sizni qovuntirayotgan narsalar haqida gapiring. Endi mana yangi zamon, yangilanayotgan O'zbekiston. Mani qovuntirayotgan narsa bu chegaralar ochilishi. Qarindoshlarim ko'p. Xursandman. Bemalol borib-ku, ya'ni o'tsam bo'ladi. Qarindoshlarim ko'pda. Shuning uchun eng qovuntirgan narsa shu. Chegaralar ochilishi. Ko'p.
inshaalloh nasib. Yaxshi bo'libdi-ku. Lekin shukrda xursandman, chegaralar ochildi. Tushunarli. Bizni tomosha qilib turgan vatandoshlarimizga, musofirlarga aytadigan gaplarimiz. Mana shu ko'p hadislarni ko'p o'qigansiz siz. Biz ya'ni aytishadiki, kimni duosin o'sha yetib oladigan zotlar ichida musofir. Çünkü hepimiz misafir bo'lganmiz. Misafirchilik og'ir yengillarini bilamiz. Ben şu begona yurtdagi misafirlar degan bir katta bir rubrika qilgan edi, to'g'rilayotganda. Hozir bu to'g'risida gapirmoqchi emas edim, lekin hozir shu sabab bo'ldi gapirman. Ikkita uchta narsa qilgan. Shu narsani internetda ham shuni yo'lga qo'ymoqchiman aslida. Chunki bu men uchun juda katta aktual global mavzu. Chunki meni ezadigan narsa. Sana ko'p o'zimiz sayohatga ko'p yuramiz. Ko'ramiz. Aspatta hamyurtlarimiz ko'rinadi. Bas paytda qo'limdan kelgancha yordam bergim keladi. Bas paytda shu dalda bergim keladi. Endi nima desam bo'ladi? Avvalambor tezroq Alloh rizqasiga bersin. O'zlari istagan rizqasiga. Yana ham niyat qilamanki, o'sha nasibani olib kelsin. Chunki qatta avvalambor bu har bir bandani peshonasiga yozgani bo'ladi-da, o'sha rizqi qatta berilgan shoda terib yuradi. Endi o'sha boshqa yurtlarda yashayotgan hamyurtlarimizga keladigan bo'lsak, qatta bo'lsa omon bo'lsin, avvalom bor. Men o'ylaymanki, nima desam bo'ladi. Bu mavzu menga juda og'irdi. Çünkü yani ben hazır şu mavzunu aytganlarla ki içim galat olup geçti. Ben sen bunu. Allah sana bir kümel versin. Şöyle yaka kirip yakış doyla kılsın. Şöyle kendi kurslarını, şöyle de nasibelerini Allah versin. Yaka kirip yakış doyla kılsın. Mazurlarına gelin niyat qilgan bo'lsa, orzularga yetsin. Ma'lum. Niyat qilaman. Ishon aman o'zlarining yurtiga kelsin, baribir O'zbekiston yaxshi. Yaxshi. Lekin albatta nima bo'ladi? Shu qo'shimni test qilishga harakat qilaman, lekin hozir men juda ham boshqacha chiqib ketdim. Bu mavzuda ko'p gapirishim mumkin. Lekin hozir gapirdi. Juda ham qanaqadir boshqacha bo'lib ketdi. Bu mavzu men uchun juda og'ir. Ko'p holatlar bo'lgan. Sayohatda yurganimda yurtdoshlarim bilan ko'rishganman. Shunaqa bir epizodlar bo'lgan edi. O'shalarni kezi kelganda bir gapiraman. Shu holatlar. Assalomu alaykum, do'stlarim. Shu jon o'zbegim elim bilan nihoyalasak efira, nima deysiz? Ikki qatori imkoni bormi? Xolasa she'r qilib o'qib bering. Chunki vatan haqidagi eng chiroyli qo'shiqlardan biri Ozodaxon va shunday ajoyib qo'shiq yaratganingiz uchun sizdan minnatdormiz. Rahmat. Bo'lmasa ikkita qo'shiq qilamiz. Bu ham O'zbekiston haqida. Bu ham ozgina. O'zbekiston jahon ichra o'xshashing topilmagan momolarim buzur so'zingizdan chiqdi. O'zbekiston jahon ichra
o'xshashing topilmagay. So'z esimga keldi. Dilfar qanaqa edi so'zi? Bobolaring ochgan hikmat. Eshigi. Uzr, so'z esimdan chiqdi, lekin aytaman deganini aytdim. O'zbekim elim. Jon o'zbekim elim. Sensan jonu dilim. Baxtim sensan, axtim sensan, sensan aziz elim. Jon o'zbekim elim. Sensan jonu dilim. Baxtim sensan, axtim sensan, sensan aziz elim. Sensan aziz ilim. Ya rahmat, mana shunday ko'taringki kayfiyat va vatanparvarona ruhdan ushbu live-ga yakun yasaymiz. Azizlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu Kaminaning streamlari, albatta Facebook streami edi va mehmonimiz xalqimiz Abdulla'dagi san'atkor Ozoda Saidzoda bo'ldi. Rahmat sizga. Biz yana uchrashamiz. Assalomu alaykum azizlar, aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu Kaminaning streamlari, ayni paytda Insta live va mehmonimiz va'daga muvofiq o'zbek san'atida o'z o'rniga ega millionlab muxlislar qalbining qirolichasi desak ham bo'ladi. Ozodaxon Saidzoda, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat, hammasi joyida. Ko'rishingiz go'zal. Ko'pchilikda baribir savol tug'iladi, mana o'zgarish bu qadar o'zgarishga nima sabab bo'ldi deydi. Men unday savol bermoqchi emasman, men boshqacharoq so'ramoqchiman shu haqida. Qalb hamisha ozodlik va erkinlik yoki o'zgarish istaydi. Nazdimda so'nggi paytda unga o'zgarish bu eski g'ussalardan qutulish yo'li. Bir mashhur inson aytgan ekan, vannaga kirdim va bu kunimni yuvib tashladim. Shunga binoan, masalan, shu bir kun davomida har xil holatlar sodir bo'ladi. Ulardan qanday xalos bo'lasiz? Endi albatta bitta vannaga yurgan bilan hammasi ketib qolmaydi. Yo'q, u falsafa. Hasil albatta, hasil. Endi xalos bo'lasiz albatta, chunki albatta pozitiv. Albatta, chunki hamma narsani hali kunni o'rnini tun egallaydi. Shunga o'xshab nimadir o'rnini nimadir egallaydi. Yomon narsani yaxshi narsa bilan almashtiraman. Juda yaxshi. Enigma yozmoqda. Привет, Казахстан. Рада видеть Озода снова в эфире demoqda. Assalomu alaykum, kutilmagan intervyu dedi Qurram Shoh. Assalomu alaykum, Chimkentdan biz kutgan stream demoqda Seri Broshimkin. Nimaga san'atdan ketdingiz, yana qaytdingiz demoqda Elbekjon. Taqdir. Assalomu alaykum demoqda Nizomiddin Rahimov. Salom yo'llashmoqda. Juda ham sersalom insonlar bu yerda. Ozoda, sizning fanatingizman, sog' bo'ling dedi Nargiz. Sizga Bishkekdan salom yo'llamoqda Karima. Salom yo'lladi G'iyos. Ozoda opa, sizni juda sog'indik demoqda BNB. Menimcha o'zingizni ham o'zingiz sog'indingiz. Shunday Chimkentdan Hajibek salom yo'llamoqda. Salom ko'rganda xursandman demoqda Zafar. Assalomu alaykum. Yulduz xonim haqiqatan primadonna deb bilasizmi demoqda Qurbonov Bobur. Mani fikrim bilan o'zgarib qoldi. Iltimos, bir kungina bir kun xalos qo'shig'ini kuylasalar, demak mana shu so'nggi yaratgan qo'shiqlaringiz orasida xalos bu hitga aylangani rost ekan. Shu ovozingizdan Qur'on tilovat qilsangiz juda chiroyli eshitilsa kerak demoqda azizim begim. Qur'on tilovat qilib turasizmi? Demak Farg'onadan salom yo'llamoqda bizga Murodjon. Moskvadan salom yo'llashmoqda. Moskvadan yangilik salomlar. Konsert qachon deyilmoqda Sanjarbek? Balkim keyingi yil kutarmiz bahor oylarida. Chimkentdan Sheri salom yo'llamoqda. Sizni sevaman demoqda Muminov. Rossiyadan Feruz salom yo'lladi. Yor yordam bo'lsin deyishmoqda. Va
Türkiye'de faaliyet yurttasız mı de Burhan soradı. Stockholm'dan Hilaş Salam yollamakta. Şahnaz Otaboyeva şagirdlerine sonra birin demokta Cesur. Yaxşısınız. AQShdan salam yollamakta sizge Rahmonov. İcadınızı omad dilemokta Latofat. Opasını hürmet kılamız demokta Behzat. Assalamu alaikum dedi Muhuddin Can. Kokondan sizge Cankon salam yollamakta. Noyla Ghaniyeva şagirdiniz mi demokta Nizamuddin? Xolosdan bo'lsin deyishyapti. Andijonlik bezori qo'shig'ini aytib bering deyishyapti. Qirg'izistonga keling iltimos edi Karima. Qirg'izistonda bo'lgansiz menimcha. Bo'lganman ko'p marta. Istanbuldan sizga Oybek salom yo'llamoqda. Endi umringizning oxirigacha san'atda bo'ling. Konsertlar bering, Dubayga keling please demoqda Eldekjon. Demak, Ozod opa hozirgi yosh ayol xonandalarning qaysi birining kelajagi bor deb o'ylaysiz? Yaxshi savol. Uzun sırada intervyularda işte sanatkarlar hakkında fikir bildirir. Xohlama geldim, ben de mailim. Yaxşı savol. Munisa yaxşı, imat mı edin? İcat kısa yaxşı, bol oğlu yana. Aha. Çınarlı. Bol yana, ancaz. Köp, köp sanatkarlar. Yaxşı hazır git. Yaşlarımız üdeyem yaxşı. Nasıl? Çınarlı, Brüssel'den sizge salam yollamakta Baxt Uz. Onayınız yakışı mı deyip soranı? Allah'a şükür. Soçi'den Ümitcan salam yollamakta. Muhammed, assalamu aleyküm. Benim salam şu deyip olarak ki, hazır günde hazır dapa namadan korkardı. Namadan, namadan yok açıdan çöçüydü. Yakışsa var diyor. Namadan korkardı. Nauzum yok açıdan korkardı. Her bir insanın tübü de gibi, yüreğin tübü de gibi. Benim evveli degen narsası bu. Ki hem de harik. Ben hayatımda en korku degen narsam. İnsan değilim yok atıştan korku. Ben çok kaderliyim o şahsiyette. Yani, kasım halletteyim insan değilim, saklam var. Diyor. Diyor yazmakta, cüde uzgarip etkisiz Ozod opa, lekin her dönemde çıraylıksız demokta. İlohim çırayınıza kız değmesin dedi Mirziyor. Tojikiston, Takeli kışlağıdan siz bilgisayar salam yollamakta. Peter'den salam yollaştı. Yor yor koşanınca cüde yem yok adı klipin hem zor çıkan olmaz Ozod opa değişmokta. Hayırlı akşam Ozod opamda Jolly Jiro bulsun. Yana Yıldız Smolova. Sizin sorunlarınız konseriniz kutup olamaz demokta Feroz. Cüneyim çıralı korumasına bakta salamı B75. İstanbul'dan salam. Yakihan kanser birazsız mı? İcadınızda İngilizler bor mu? Ne ki kinolarda oynamayasınız? Bu harpa? Kinolarda oynamış yoktu. Kanser? Ozod Nursalman'ın ustazı kim demek? Yoktuğun bozuldu mu? Kanser teoride köp ustazıdan ders okuyamam. Uşa kezler Orhan Xatanov'dan, Doğum burada yürüdüm. Xurya tepe, doğumlam bu gel. Sana xudun ekez bu evde. Ne bu sözlerini cüden koy? Pittsburgh'dan Odiljon salam yollam oktan. Sizin soğunu yeni cedge kaytin dedik Bek. Salam Moskva'dan dedik Oturo Bek. Sizin hoşunuzdan akıllı oylamız bilen sebebi iştahımız. Okur gel konsertiniz 2005 yılıydı. Uşa videonu kasetas halıqan bor demek de. Rahbarcan. 2005 yılında okurken zekiyiz. Moskva'dan Canı Bek salam yolladı. O zaman sayıda da turmuş kurgen misiniz? Farzanlarınız bor mu demek de anlasın? Şu sorulga cevap vermeyelim. Oldunlar etama. Üçte narsa cevap vermeyelim. Birincisi, şahsi hayat. İkincisi, sanatkarlar hakkında fikir. Üçüncüsü, siyaset. Başka savol bo'lsa bemalol. İltimos. Tojikistondan salom. Ona muxlisasi demoqda Umidjon. Moskvadan salom. Yo'llashmoqda sizga. Kandramasin beni please demoqda Sherazxon. Juda boshqacha chiqqan mana shu sizning ijroingizda mana shu qo'shiq menga yoqib qolgan.
Demek Türkiye'deki meşhur koşullardan biri bunlar. Yaşar Kesistem Oktan Adıcan Lipetsk'tan salam. O zaman da sana koşullarınızı yakışık olup icra kılamandı Oktan Nigora. Privet iz Almaty, Oçan Rada Vas, Mizit Uvajay Vas, Oktan Miroş Oksul. Opa ama gende konser birasız mı Oktan? Demek 1989. С коронавирус кучер болады ма? Россиядан озадапамны танымады бузыл демокта майя 91-ге. Лекин мана яна фикер сорашмакта. Озадбек Назарбек факыда фикерингиз демокта бар бар. Ма итти. Санаткорлар хакыда фикер. Чынайым, намаги хаяттан хафага окшойсуз? Савалларга жооп бергиңиз келмейапты демокта Элбекжан. Ben haklıyken soru vermiyorum çünkü. Bu şey eski soru. Yani sanatkarlar hakkında fikir... Yani ben... Belki bir yakış görürsün ya, sanatkarlar hakkında dengel fikir açıyız. Şimdi... doğrusu, kastır bana da hafif bu konuşuyordu mesela. Ben doğru fikir etişim mümkün. Mesela... benden hafif bu konuşuyordu. Şu an için bize hala tanıklıkla... hala uygulamayız doğrusu. Şu an için... o'zlarga aytaman balki. Lekin noto'g'ri tushunishyapti, o'shaning uchun to'g'ri tushundim. Men san'atkorlar haqida gapirdim. Kavkazdan sizga aylanganlik sabab bilan o'qiman ma'sof. Hayotdagi maqsadingiz nima bo'lgan? Boshingiz? Bosh maqsadingiz? Hayotdagi maqsadim. Hayotda inson nima maqsad bo'lishi mumkin? Hayotda maqsad doğru yaşar. Yani достойный diyoruz da. Münasib yaşar. Sizin ovozingizga qo'yil, o'zingiz o'zgarsangiz ham ovozingiz o'zgarmasin demoqda Feruz. Ozod opa to'xtamasdan qancha jonli ijro eta olasiz demoqda Kamil. Bir soat, ikki soat. Soat. Konsertlarda to'rt soat aytamiz. Hakem vazifesi de The Cover Up loyihasi ishtirok etasizmi nima qarashingiz? O'ylab ko'rmaganman. Balki. Enigma, spasibo vam za pozitiv. Sizni juda ham sog'indik demoqda, demak Shahnaz Gani. Piterdan Jasurbek salom yo'llamoqda. Ko'rinishingizga gap yo'q, ozibsiz, go'zalsiz. Ozish sirini ayting muxlislaringizga demoqda maqodim. Endi bu hozir bitta intervyuda aytiladigan narsa emas, xudo xolisi nasib. Instagramdanmi yoki bir YouTube'danmi yoki nasib bo'lsa bir. Endi bu oddiy ikkita so'z bilan aytiladigan narsa emas. Imkon qadar harakat qilaman bo'lishga. Lekin hozir vaqt kam. Tushunarli. Opasiz yoqtirgan o'zbek aktyorlardan ikkitasini ayting demoqda Odilboy. Ikkita. Ben yaxshi ko'rgan. Rim Ahmedovni yaxshi ko'rardim afsuski. Tuketdilar. Sevardim aktrisani. Hozir ham yaxshi ko'rdim. Noza Kubayeva yo'qoldi menga. Keyin Ulug'bek Qodirov. Chunki aktyorlarni so'ragan ekan, demak Ulug'bek Qodirov va yana bir yoshlardan endi men yoqtirgan aktyorlar ko'p-ku, albatta. Janjalga qanaqa qaraysiz demoqda? Demak, o'zi janjal kash emas. Janjalning hech tobi yo'q. Lekin janjalchilarni yomon ko'raman. Lekin bir xil paytda jahlim chiqarsa, javob qaytaraman. Lekin juda ham hali nima deydi? Me'yordan qiz borsa, lekin janjalli yomon. Janjalga tobim yo'q. Og'ir bo'lsa bo'lib qotdi demoqda Munira. Men janjalchi bo'lmaganman, qatti ko'rishganman, biroq bilan urushilgan ko'rishgan. Iltimosingiz bo'lsa, hech narsadan qo'rqmang, opa, bizda muxlislaringiz bor, duo qilamiz. Demak, Sochidan salom, qurshib bitta joyli ijro bo'lsin demoqda. Adidas inobatga olamiz. Qo'shiqlarni menimcha Ozoda Saidzodaning shaxsiy
sahifasida ko'rishinglar mumkin. Bir nechta jonli ijrolar qo'ygan. Menimcha muxlislar uchun qo'yilgan o'sha videoni. Hammalar maza qilib tomosha qilishinglar mumkin bo'ladi. Moskvadan salom yo'llashmoqda. Juda yashab ketishdi maftuna. Jasur Umirov haqida nima deysiz, demoqda Jo'rabek. Eshitishimizcha duet kuylayotgan ekansiz, demoqda. Xo'p, yo'q, lekin. Yaxshi ukamiz lekin. Aha. Alisher sizga Brooklyndan salom yo'llamoqda. Demak, us primadonna bozorda Nursaidova degan fikr yozmoqda Mo'minov. Hozirgi hozirdan modellikka nomzodmisiz, demoqda Feruz. Yo'q, modellikka da o'g'ir emasman. Moskvadan Botirjon sizga salom yo'llamoqda. Bitta qo'shiq egildim, sinmadim, onajonimni kuylab bera olasizmi? Lekin juda ham joyida so'raldi. Baxtiyor tomonidan so'ralmoqda. Sinmadim onam degan qo'shiqni. Shartida aytib berish kerak, albatta. Necha qo'shiq sizlar esingizda? Yig'lamang, men yana kuyladim ona. Salgina egildim, sinmadim ona. Yig'lamang, men yana kuyladim ona. Salgina egildim, sinmadim ona. Men o'zim bilaman, ne yo'qotganim. Faqat kuylarimni bermadim ona. Faqat kuylarimni bermadim ona. Yig'laman men yana kuyladim ona. Salgina egildim, sinmadim ona. Rahmat, hech qachon sinmang deb tilak bildiramiz. Azobaxon hech qachon sinmang. Va qo'shiqlarni baland-baland kuylashda doim davom etavering. Muxlislaringiz har doim xursand bo'lsin. Qo'shiq va musiqa o'g'rilariga fikringiz nimoqda, Shuhrat Kamol? Salbiy. O'g'ri doim o'g'ri. O'g'ri bo'lmas o'g'ri deydi. Ural yozyapti. Assalomu alaykum opajon, siz bilan suhbatlashishni bir umr orzu qilardim. Mana salkam suhbatlashganday bo'lyapman. Rahmat, demoqda Ural Meliyev. Demak, yor-yor, eng katta qilgan gunohingiz bo'lsa, qanday yuvasiz? Demoqda Dadaboyev Zafar. Qanaqa yuvaman, eng katta gunohim bo'lsa? İmkan qadar indi. Hammamiz günah qilamiz indi. Bu da qon bilan mastur xafti gül. İndi yuvish mumkin bo'lgan yo'q. Yani birodir, insonni dilini ortib qo'ysam, avvalambor insondan ko'ra men ko'proq aziyat chekaman, to'g'risi. Chunki u haligi dilini ortib qo'ygan inson ham yashab ketishi mumkin. Men qiynalaman o'shaning uchun. Gunoh shu bo'lsa kerak. Eng katta. Yani bu nima desam, yuvish shunaqa bo'lsa kerak. U eng katta qiyinchilik man uchun. Vijdon azobi. Tortaman lekin dedim. E'tirof et qo'shig'ingizni kim yozgan? Ming rahmat, tinglab maza qildim. Ozodaxon demoqda, Hajibek. So'zini Islohga xatam yozgan, musiqasini o'zi. Atirgul yoki Lola demoqda Jonibek. Atirgul. Hozirgi yosh san'atkorlar. Yosh hozir yosh san'atkorlardan kimlar uzoqqa boradi demoqda Abdulaziz. Yosh san'atkorlardan hozirgi lekin menga ko'p yosh san'atkorlarni ko'p yoqadi to'g'risi. Menga yoqadigani shundaki hozirgi san'atkorlarda muomala madaniyati kuchli. Ya'ni birinchidan bu o'sha o'zini tutishi yoki boshqa. San'at tarafdan ham chunki ko'p baza bor-da ularda. Biz eshitishgan yana boshqa ko'p san'atkorlar eshitgan. O'shaning uchun ularda agar mehnat qilsa ko'p san'atkorlar, ya'ni ko'p o'zbekistonlik ko'p yaxshi san'atkorlar chiqishi mumkin. Endi mana shu boshqa deb ayta olmayman chunki endi ko'p
potensial güçlü. Bu apa yormatın balan, onam her dönem ozada apanı koşullarını işlerlerdi bakta Babırşah. Tocikistan'dan aziz siz yakışık oramız da bakta. Kanser kıyo degen bulsanız dünyanın nargi çikkes de bulsan hem kelemen de bakta yoktu. Ozada apa cüda doğru ayol. Şunun için hayatta çok kıynaldı şekildeydi bakta Hurramşah. Hurramşah doğru kılasa kıldı mı? Samarkand'a kanser berasız mı da bakta nadir samo? İnşallah. Chilyabinskdan sizga salom yo'llashmoqda. Demak, Chicago'dan sizga xursanddek salom yo'lladi. Istiqlol san'at saroyida yana qachon konsert berasiz demoqda? Inshaalloh. Sinfdosh degan qo'shig'ingizni aytib bering deyishdi Ilyosjon. Salom Qozondan. Menga bir nogiron qizga atab bir qo'shiq aytgan ekansiz. O'sha qo'shig'ingizni aytib bering demoqda Nafisa. Sizning asrasin taronangizni juda ham sevib tinglayman demoqda Nimatjon. Qorabuloq degan joyni bilasizmi? Iltimos ayting demoqda Hajibek. Qorabuloq. Chimkentdan. Tushunali. Surancha plastik operatsiya qildirgan bo'lar demoqda Ikrombek. Savoldan bezdim lekin. Aha. Bu savolga nima qildirgan deymanmi? Qaraqa. Bu savoldan charchadim to'g'risi, yo Rabbi. Aha. Yo'q, qildirmaganman. Tushunali. Yangi qo'shiq chiqaryapsizmi? Sizga muammo emas-ku qo'shiq chiqarish. Nega chiqarmayapsiz? Boya aytdim-ku, yomon qo'shiq chiqarishdan qo'rqaman. Yaxshi javob o'sha joy. Yaxshi qo'shiq ham tug'ilavermaydi. Yaxshi qo'shiq har doim ham tug'ilavermaydi. Yozayotganlar juda ham ko'p. Sankt-Peterburgdan konsert qo'ygan taklif etsa kelasizmi deb o'qtalaymi? Eng katta orzuingiz nima? Mirshoh Official, Mirosh. Eng katta orzuim birinchi orzuim ushaldi Allohga shukur. Ikkinchi orzuim urar ushalish arafasida endi demoqchimanki birinchi orzuim bu. Mani shaxsan mani o'zim orzuim haqida so'rashyapti agar tushunsanmi? Orzuim san'atkor bo'lish edi. İkinci arzuyum bu. Yani az acaba etmiyor. Şimdi arzu hakkında çok gelmiş mümkün. Mesela bu bitti sevabı bilen bu hakkında ne madem cevap veriş mümkün. Mesela arzu hakkında her sefana fikir bildiriş mümkün. Bu nasıl bir... Acayip sevabı lakin. Minka yazmakta Privet Şinkent'e. Muri Privet Pesniyor Gör. Namangan'dan salam demokta Babur Bey. Salam hayli keç kuylagen barca koşularınızda dert var. Bunun sebebi ne mi? Huda bergen talant mı yok ya? Hakikaten hem dertler yok. Çünkü öyle kokma demokta Cansur Bey. Dertler mi? Şöyle. Demek güzel keçeler degen koşarınız ne yapırsadı? Sam çerçemeyi ağzınız gibi yapıyor. Turmuşa çıkış niyetiniz var mı dedi Sıhra? Sır bulsun. Azizbek sizge Malayziya'dan salam yollamoqda. Sizni ko'rishdan juda ham xursandman demoqdan Martinka. Tojikistonlik muxlislar Rossiyada ko'ryapmiz. Bitta jonli ijro bo'lsin deblar bo'ldi. Bitta jonli ijro. Oralayiz ana o'tgan. Plastik operatsiya omad tilayman. Demak, Nyu-Yorkdan Yarlayeva sizga salom yollamoqda. Yaxshilamaga o'zgaribsiz deydi Gavhar. O'zida pozirik san'atkorlarimizni har ikki kunda bitta qo'shiq chiqarishiga fikringiz. Endi omadini bersin kim chiqarayotgan bo'lsa endi. Lekin yaxshi qo'shiq ikki kunda bir chiqmaydi. Aha. Tushunarli. San'atdan boshqa nima ish qilasiz? Qanday pul topasiz deb qurbonim? Musiqa yozaman. Hayotingizni kino qilishni istaysizmi demoqda Baxtuz? Endi hayotim haqiqatan bir o'tkir syujetli bir detektiv kino bo'lishi mumkin, lekin haqiqatan. O'ylab ko'rmagan ekanman, lekin qissa bo'ladi, yaxshi fikr. Tojibar Azizova yozmoqda, tanisangiz kerak. Albatta. Men Ozodaxonning dardli qo'shiqlarini ham shu qo'shiqlarni yig'lab eshitaman, chunki
ularning ovozidagi dard juda ham kuchli. Asalimga faqat sog'liq omon xilayman. Lekin to'g'risi rosa juda ko'p yozishmoqda, haddan ziyod. Ozoda opa hayotda nima topib, nimalarni yo'qotdingiz demoqda Muhammad. Endi juda falsafadan nimagadir man bugun faqat falsafani savollarga javob beryapman. Balki qo'shiqlarim hammasi falsafiy bo'lgan. İlk qo'shig'ingiz qaysi demoqchi erasiz? İlk qo'shig'im muhabbat qaydasan degan qo'shig'im. Aha. Adashmasam 94-yil. Qanday paytimda o'sha qo'shiq. Yillar uchun qarang. Azela Master xolosini yig'lab eshitganman deb yozmoqdan. Andijonlik bezorimiz so'rashmoqda. Madaniyat va tafakkur degan nima tushunasiz? Ozod opa birinchi degan fikr berdi. Saloh Umarov savollarga aniq javob bermayaptilar demoqda. Darina to'yga kelasmi Tojikistonga taklif qilsang demoqda Fayzali. Albatta, endi savollarga keladigan bo'lsak, endi to'g'ri tushuniladigan masalan vaqt kam bir falsafiy savollarga bitta so'z bilan javob berish juda qiyin masalan to'g'ri tushundim o'sha uchun savol berganda aniqroq bir haligi nima desam bo'ladi yaqinroq bir detalli savol bersanglar men ham shunga endi umumiy orzu haqida nima ko'p narsa gapirish mumkin o'sha uchun qaysi ma'noda savolga sal yana ham aniqroq bo'lsa aniqroq javob beraman tushunarli oxirgi o'qigan kitobingiz nima Tamir Jalol oxirgi o'qigan kitobim to'g'risini aytayman psixologiya tegishli ilmiy kitobda man uchun bu qiziqmas siz olgan kliplarni uchinchi san'atkor orzu qilsa kerak yana shunaqa kliplarni kutib qolamiz sizdan janobda buncha haqiqatdan klip uchun eng qimmat ya'ni pul sarflashni xush ko'radigan va pulni ayamaydigan san'atkorlardan birisiz deb men o'ylayman chunki hali Misr ehromlarini biz suratini kompyuter tomosha qilib turgan paytlarimizda siz klip suratga olib keltirdingiz. Sen bo'lmasang degan. Shaxsan menga bu qo'shiq yoqadi va bu harakatlaringizga a'lo darajada baho beramiz. Chunki menimcha adashmasam Bahodir Yo'ldoshev bilan suratga olgan edingiz. Faqat yangilik bo'lgan va klip industriyasini o'zgartira olgansiz. Rivojiga hissa qo'shgansiz. Shuning uchun ham sizdan so'rashar. Mana hozir boya biz suhbatlashdik Facebook streamda. Eng qimmat klipingizga ham menimcha bu o'zbek shou-biznesida qimmat kliplardan biri sanaladi. Hanuzgacha shuni rasman chiqarmagansiz. Qarang. O'sha boyagi aytdim-ku o'zimdan o'zim bir xil fe'l-atvorim o'zimga yoqmaydi. Shu o'ta talabchanligim. Masalan, o'sha Hindistonga olgan klipimiz ham menga nimasidir yo'q, kadr yetmay qolgan. Nimasidir yoqmadi, shuni chiqarmadim. Va shuncha ketgan pulga chinmadingiz? Yo'q. San'atga yangidan qaytganingiz uchun o'zingizni o'zgartirishga qaror qildingizmi demoqda Feroz? Yo'q. Faqat san'at uchun emas. Ammo o'zimga bir motivatsiya paydo bo'lishi uchun hayotimni harakat o'zgarish. Endi balki bu taqdir hammasi shunaqa bir Allohni aytgani bo'ldi shekilli bilmadim. Endi albatta bu insonni o'zida ham bo'lishi kerak, albatta. Qo'rqish, istak. Manda hammasi birdaniga, ya'ni baravar bo'ldi shekilli. Endi gaplarda jon bor albatta. Ya'ni ozgina sog'lig'im sal anaqa bo'lib yurgan paytlari bo'ldi bir paytda. Ko'pchilik chaqirsa bormasin. Ko'pchilik xafa bo'lar. To'ylarga yoki bir do'stlarim chaqirardi. O'tirishlarga endi biroz san'atkorda ko'p bo'ladi bunaqa holatlar. Men ko'pincha bormasdim. Endi albatta o'sha insonlarning jismonan sog'lig'i bo'lmasa, lekin qanaqadir sal shu narsalardan sal kamaytirasiz bir o'shaning uchun nima desam bo'ladi kam borardim bunaqa narsalarga shu sog'lig'im ko'tarmasdi bu paytda endi haligi o'sha hammasi bir bo'lib
o'zini vaqt sotib olar ekan da, demoqchimanki, ko'pchilik mana xafa bo'lardi. Qamaysmadin yoki boshqa qamadin. Yanaki shu narsa mana endi menda bitta bir narsa aytmoqchiman hozir. Qarasam bu mavzuda juda ko'p savollar. Bu ham shunaqa bo'ldi. Hamma savollar shu o'zgarish san'at bilan bog'liq. O'shaning uchun shu savolga ozgina javob bermoqchiman. Masalan, ancha yil chiqmadim sahnaga. Buni sababi bor. Yana bir sabablardan bittasi. San'atkor, san'atkor. Xalqqa ishtuvchiga oziqa berish kerak. Ishtuvchini ya'ni ruhiyatini ko'tarish kerak. Ishtuvchi estetik zavq olish kerak. Uni ko'rganda, ya'ni uni eshitganda, uni ko'rib qiynalish kerak emas. San'atkor ko'rib qiynalsa, u san'atkor bo'lmaydi. San'atkor ya'ni insonlarga yaxshi kayfiyat bera olish kerak. Shunaqa kayfiyat bera olmaydigan paytda men sahnaga chiqmayman. Chunki endi har bir odam o'zini sohasini bajarishi kerak. Men ularga muxlisga, eshituvchiga oziqa bera olmasam, men nima qilaman o'shunga yetganda? Ularni qiynab, masalan, sog'lig'ing bo'lmasa, dashbo etsang chiqib yoki bir joyga borsang, ya'ni. Demoqchimanki, san'atkor san'atkor umuman xalqqa kayfiyatini ko'tarish kerak, zavq berish kerak. Ya'ni manba berish kerak, oziqa berish kerak. O'shaning uchun bu mavzuda meni javobim shu. Tushunarli. Alimov so'ramoqda, yaqin do'stingiz, sirdoshingiz bormi? Bor. Aha. Siz O'zbekiston uchun chin ko'ngildan o'zingiz xohlab nima qildingiz deb so'ramoqda. Dada Boyev Zafar. Ko'p narsa qildim. Jahongir Otajonov salom aytyapti sizga deb o'qdi Nizomiddin Rahimov. Salom do'stim. Kimning ijodiga havas qilasiz deb o'tishar Osmon? Kimning ijodiga? Qaysi ma'noda? Ijodkor qo'shiqchilarmi? Menimcha Michael Jackson hayotiga bo'lsa kerak. Bilasiz. Whitney Houston, kumirlar ko'p. O'zingizni baxtli inson deb hisoblaysizmi demoqda Alimov Zafar? Xolos qo'shig'ini eshitganimda bir yig'lagan edim. Bugun klipini ko'rib yana yig'ladim. Juda ta'sirli ma'noli. Qo'shiq va klip uchun rahmat sizga. Omadlar tilaymiz demoqda. Mirosh Official. Lekin siz avval ham go'zal edingiz, hozir ham aftinkorsiz, super demoqda Feroz. Berlindan ishlaringizga omad tilamoqda Erkin Official 0911. Yodgor juda adashasi bu borada. Tanqidiy savolni o'qishga qo'rqdingizmi Jasur aka? Nima, men ham hammaga o'xshab salom yoki maqtab yozishim kerakmi? Siz salomni ham uddala olmaysiz, maqtashni ham uddala olmaysiz, Yodgor tanqidni ham uddala olmaysiz. Shuning uchun jim turganingiz ma'qul deb o'ylayman. Qani, mard bo'lsangiz yozing, o'qiyman. Baxtiyor G'oziyev, shaxsiy hayotingiz haqida gapirib bering. Turmushga chiqqanmisiz demoqda. Mana ko'pchilik bilmasa ham kerak edi shaxsiy hayotingizni. Demak, siz shaxsiy hayotingiz haqida gapirishni istamaysiz. Samarqandga oddiy inson to'yiga taklif qilsa borarmidingiz demoqda Suhrob? Tushunarli. Demak, ancha yil ko'rinmadingiz, shu yillar oralig'ida ham kuylab turdingizmi demoqda Alimov? Albatta, endi nima deydi bu narsani pressadan, umuman kameradan yiroqroq yurishga ham ketdi. Salom New York'tan demoqda. Enrique Gillespie'n Baha salom yo'llamoqda. Jahongir Qozijonov duet taklif qilsa rozi bo'larmi dedingiz? Ola ko'rmaganman. Chiroyli. Baxtiyor G'oziyev shunchalik ko'p mushohadalar ketyapti. Bir-biri bilan gaplashyapti odamlar ijodingiz haqida. Shu shoddat ozodadan og'ir bosqa aylangan opami. Sababi nimada demoqda Alimov? Sababi yillar o'tdi axir voy. Inson o'zgaradi, fikri o'zgaradi. Insonni fikri o'zgaradi. Chiroyli. Amerikadan salom yo'llashdim.
Zargoma tilab qolar zimoqda Rustam, dardli qo'shiqlar qiroli deb bilaman sizni demoqchi, mancha qirolichas demoqchi bo'lgan, lekin shoshib yozgan. Sahnaga chiqib nima topdingiz, nimani yo'qotdingiz? Mana shunday odatdagi savollar. Ozoda pozirik san'atkorlarining yarmidan ko'pini qo'shiqlarda ma'no yo'q. San'atkor degani bir qo'shig'i uchun 3-4 daqiqa vaqtini olgandan keyin odamlarga nimadir berish kerak shu vaqt ichida degan fikr bermoqda. Termizdan sizga salom yo'llayman. 74493. Xayrli oqshom. Botir Qodirov haqida fikringiz nimoqda, Said Malik? Kamil Kamilov ofishiga yozmoqda. Assalomu alaykum. Istanbuldagi professional bokschilardan kattakon salom. 15-oktyabrda jangimizga duo qilib qo'yinglar. Ozodapani hurmat qilamiz demoqda. Faqat g'alaba. G'alabalik tilakdoshman. Bizni qo'llab turamiz, duo qilib turamiz, Allohdan so'rab turamiz. Olg'a o'zbegim. Olg'a. Andijonlik bezori degan qo'shig'ingiz qanday yaralgan demoqda Nizomiddin. Savol yadashmasa va shu 10 yil ichida ko'p javob berdim. Bu qo'shiq haqida shunaqa bir sirli mushohadalar yuradi. Lekin bu qo'shiq islog'oydi qamiga mansub. Uyda o'tirgan paytimizda qo'shiq qilib o'tirdik. Tu boshqa ishlar qilyotdim. Nimadir xirgoy qildimda. Bir narsa bezori desam, endi to'xtang zo'r bo'lsa chiqib qoldim. Yo'q, ayman shunchaki hali gaplashib o'tirgandim. Xirgoy qildim shekilli nimadir. O'sha gapni orasida kimdir gapirib turibdi. Gapni orasida shunaqa deb Andijonga tushib qoldim shu joyga. Endi shu qo'shiq Andijonlik bezori bo'lib ketdi. O'zi real hayotda uchratdingizmi Andijonlik biron bezori? Albatta. Yo, agar masalanki bezori degan so'z ko'chma ma'noda bo'lganda, endi masalan Andijonning bolalari sho'xku. Aha. Ali nima desam? Haqiqat endi bu bezori degan ma'noda emas. Endi ko'chma ma'noda bir erkalash ma'nosida ishlatilgan bo'ldi. Endi o'sha xarakter jihatdan ham, bali anaqa jihatdan ham andijonlik nima tipaji tushdi-da. O'sha shunaqa bo'lib ketdi shu paytda. Tushunarli. Xonanda Erkin Xudoqulovning to'yida birinchi marta ko'rgan Ozoda opani, o'shanda 6 yoshda edim deb eslamoqda, muxlisingiz Adidas FBI. Eng katta orzingiz yana Ozoda opaning yor-yor qo'shig'ini demak bo'sh vaqtlarimda she'rlar yozib turaman. Sizga ham yozsam bo'ladimi demoqda Feruz? Yozsin. Kirchi mana aytdi. Xolos klipida Nin Sajranga taqlid qilganmisiz demoqda Jasurbek? Oxirgi klipdami? Yo'q, nega men taqlid qilaman? Nin Sajramdan oldin chiqqanman-ku, uyat bo'lar endi. Futbolga muxlislik qilasizmi demoqda Odilboy? Albatta. Assalomu alaykum. Sevimli komandalarim bor, ketmaydi. Qani, etmaysan, lekin nimaga? Men yoqqan komandalarim bor, Manchester United yoqar. Men kimga yoqtirmaydi? Aha. Menga yoqadi. Tushunarli. Demak, sizni har doim qo'shig'ingiz esda qoladigan mashhur hit va Ozoda opa, sizni har bir qo'shig'ingiz esda qoladigan mashhur hit bo'lgan demoqda Yarlayeva. Demak, otalarning oridan degan ashulangizni aytib bering. Shu qo'shig'ingiz bor, otalarning oridan. Bir vaqtlar YouTube'da uyim noqonuniy qurilgan ekan, buzmoqchi bo'lishyapti deb aytgan edingiz. O'zbekistonda to'yga xizmat kelasin, bir paytlar chiroyli o'ynab o'ylar to'yda so'rang. Likir-likir makrlar degan qo'shig'ingiz Azan Niyozmetovga qarshi aytilganmi? Nima qilmaydi? Qanaqa? Azan bilmish bo'lmadi, qarat. Kelmay endi hech yonimga qo'ying aka o'z savolimga demoqda Bakayeva 94. Bu ham qo'shig'ingizdan bir parcha keldi. Demak, dilingiz og'ritgan nojo'ya savollar uchun uzr. Hayot ortga qaytganda qanday kasb egallaringiz demoqda Aliyev. Mana
san'atkor bo'lsam kerak, agar shu holatim bo'lsa, shu yuragim bo'lsa kerakman. O'ylab ko'rmagan ekanman, hech qanday tasavvur qilmayapman. Balki shifokor bo'lar. Menga ikkinchi kasb shu ko'proq tushadi. Ha, xushnoz bo'lasiz. Balki siyosatchi bo'lardingiz, deputat, balki bo'lishi mumkin. Tushunarli. Siz bilan qo'shib aytish mening orzuyim demoqda Suproq. Demak, Xorazm xalqi sizni yaxshi ko'radi demoqda barmi? Shimkentdagi ayol qo'shni so'rashmoqda kimlar ustoz gapirdingiz bu haqida. Sochimdan ko'p oshig'imni ayting demoqda Yarlayeva. Avvalgi savolim o'tdi, javob olmadi. Insonlarni qaysi fazilatni hurmat qilasiz? Albatta bu. Qatar parvar insonlarni yaxshi ko'raman. Juda yaxshi javob. Bokschilarimizning qaysi biriga muxlislik qilasiz demoqda Odilboy? Hammasiga. Hammasiga. Keling yordamlashaman. Yangi bokschilarimizdan bu Hasanboy Do'smatov, Shahram G'iyosov. Taniyman albatta. Aha. Hammasiga. Menga o'sha anjorli yigitimiz yoqadi. Hasanboy Do'smatov. Aha. Oxirgi chempion bo'lgan yigitimiz. Shahram G'iyosov. Jahon chempionatida oltin medal oldi. Oltin medal albatta. Hammasi zo'r. Hammasi bo'lib chiqdi. Tushunarli. Shakir yozmoqda. Bugun jo'ram o'g'ilchalik bo'ldi. Tabriklab yuboring. Ismi Mirjalol demoqda. Mirjalolni bir uzoq bo'lsa katta yigit bo'lsa. Vatan uchun xizmat qilsa. Vatan uchun yolvoraman, gunohi yo'q qo'shig'imga tegmanglar degan qo'shig'ingizni mana so'rayapti Guli. Ozoda 10-12 yillar oldin Samarqand viloyati Narpay tumaniga marhum hokimimiz Akbar aka har yili sizni tumandagi bayramlarga olib kelardi. Sizni siz ham eslasangiz kerak demoqda Asimjon. Hayotda saxiymisiz, namoz o'qib turasizmi demoqda Bobaka. Assalomu alaykum, Qirg'izistonning O'sh shahridan salom. Go'zal kechalarda qo'shig'imni so'ramoqda ham. Demak, Nargiza so'ramoqda. Plastik operatsiya qildirganmisiz? Nega yuzlaringiz o'zgarib qolgan? Sensinatsiyadan so'ramoqda. Amerikaning sensinatsiyasidan salom bo'lmoqda. Javobingiz yo'qmi? Yo'q, men boy javob berdim-ku. Har kuni savol berishadi Instagramda ham boshqa yerda. Aha. Ya, Moskvadan salom. Yana shu Shakira ijodi yoqadimi demoq yo'qdi-ku. Kim? Shakira. Albatta. Aha. Demak, vatan uchun ko'p narsa qilganman. Vatan uchun qancha qilsa, shuncha kam demoqchi. Demak, Abdulaziz Ashurov. Bir videongizda bir vaqtlar qaytaman san'atga o'shanda. Menda haqiqiy nolalar eshitasizlar degandingiz. Kutmoqdamiz. Demoqda Begzod. Inshaalloh man endi oldindan mana shunaqa qilaman deyolmayman endi. Qanchalik narsani qila olaman, avvalam bor baho beradigan muxlisda. Qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Tushunarli. Ijodingizni juda hurmat qilamiz Dedajon. Televideniyalarda, televideniyada ko'rinish berasizmi? Kutib qolamiz nuqta barmi? Menimcha bir surat ham qo'ydingiz. Bir suratga olish jarayonida. Zo'r TV'danmi? Ha, hali chiqqani yo'q. Yangi qo'shig'imizni nima qildik? Hali chiqmadi. Chiqib qoladi. Shunday Aliyev yozmoqda, yuzingiz kulyapti, ko'nglingiz kulmayapti. Kuling opa, sizga kulish yarashadi. Bundan buyog'iga hamma zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Biz siz bilan demoqda. Inshaalloh. O'zingizdagi qaysi xislatni yoqtirmaysiz demoqda Ikrom? Injorligim. Shunday ham mali tajang mali. Aytdim-ki, o'zim bilan o'zim kurashaman har doim. Afrin sizga Sankt-Peterburgdan salom yo'llayman. O'z san'ati, o'zbek san'ati o'z o'rniga va baland cho'qqilarni egallagan xonandasiz.
o'zlariga va baland cho'qqilarni egallagan xonandasi Muxtor Alibekov. Hamma qo'shiqlaringizda ma'no bor. Hozirgi san'atkorlar unaqa klip olish uchun 50 yil o'tirsa ham sizning klipingizda bo'lmaydigan fikr bildirmoqda. Yolg'on gapirasizmi demoqda Maya? Endi bo'lib turadi. Chiroyli. Go'zal kechalarda qo'shig'ingiz hincha emasmi? Musiqasi o'xshashmoqda. Yaqinda shu mavzuda bir nima bo'ldi? Qaysidir Qozog'istondami kimdir aytgan ekan shuni. Menga jo'natib shuni qo'ydim. Bu qo'shiqni o'sha paytdan aytganman. Bu qo'shiqni naqorat qismida bo'lagida hit kinosida qaysidir masalan olingan. U kichkina bo'lak. O'sha paytda 2004-yilda ham so'rashgan bu narsani, bu haqda bir mavzu ham bo'lgan, lekin o'g'irlanmagan qo'shiq, qo'shiq hammasi nuldan, faqat naqoratda ishlatilgan. Hattoki bu diskka yozganimizda ham shu palon nimani naqoratda shu bo'lagini ishlatganmiz deb yozganmiz. O'shaning uchun qo'borida vijdoningiz toza. Albatta. Tushunarli. Baxtuz juda ham yaxshi savol berdi. Ko'rinmay ketganingizda sizdan xabar olishdimi? Mana aynan mana shu paytlarda do'st kim, yaqin do'st kim, umuman soxta do'st kim ajratadigan paytda. Albatta. Ana shu o'yin mavzuda gaplashdik, shu qiyinchilik kunlardan biri yoki o'sha do'stman degan haqiqiy yuzi bilinadi kimligi. Shularni niqobi olinadi, albatta bilinadi. Saralanib qoladi. Bundan keyin odam, har bir inson, bundan keyin biladi. Kim bilan qanaqa endi 100% bo'lmasa ham, o'sha sizga yaqinlikka da'vogar qilganlar, do'stman deganlar niqobi yechiladi, bilasiz. Va bildingiz, demak. Turk san'atkorlarida kim yo'q adam o'qini o'tirsam-u? Turk san'atkorlarida Orhan Genjebay. Bravo Tatlısız. Tarkan? Tarkan. Sevim. Ana. Şu joyga keling. Kelayotgan tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz demoqda. Voy rahmat. Esida ekan. San'atda dugonalari bormi demoqda Serebro Shimke? Bor. San'atkorlarga va ularga ishonasizmi? Endi nima desam bo'ladi, juda ham yaqin bo'lib ketdim albatta san'atkorlarga. Qadar distansiya saqlayman. Men ishonaman, yaxshi munosabatda bo'lish mumkin. Shahrisabzdan sizga afrin salom yo'llamoqda. Ozod opaga sho'xlik yarashardi, o'zgarib ketibsiz, lekin qo'shiqlaringizga gap yo'q demoqda. Mo'minov Ravshan. Siz haqingizdagi tuhmatlar yolg'on deysizmi? Demoqda Fiyalkali. Tuhmatlar. Ya'ni videolar demoqda. Yo Robbi. Nega g'amginsiz deb so'ramoqchi savol. Bemani savollardan charchadim, to'g'ri shunday. Xorazmga to'yga kelsa kelasmi demoqda Doniyor? Albatta boramiz. Bor Solievni so'rashmoqchi. Kim u? Bor Solievni qanchalik taniysiz demoqda qizlar. Bor Soliev? Kim u? Tushunarli. Mening eng yaxshi ko'rgan san'atkorim dedi M. Husanboy. San'atkor TV'ga chiqmasa tez unutiladi. Mashhur bo'lsa ham demoqda Zafar. Shu fikrga qanday qaraysiz? Endi bilmadim. Bu aynan shu biz marketingga fikr bildirgan odamni gapi bo'lsa kerak. Oddiy muxlisimiz. Endi shunaqa bo'ladi endi. Shunaqa bo'ladi. Yangi imijingiz yarashibdi demoqda Nodir Samon. Baxtu so'ramoqda kiyimlaringizni kim bilan maslahatlashasiz? Dizaynerlarimiz bor, imij makerlarimiz bor, ba'zida o'zim. Albatta maslahatlashamiz. Shaxsan bugun kiyimingizni kim maslahat berdi yoki o'zingiz? Tushunarli.
yana rıstığa fatanama, yana sabalar. Aile çiğlik icrasındaki Bağdat kuşağını eti, eti bir rol asınız. Kim? İcrangizde yana zor bulardı. Aile çiğlik. Tanı mısın? Yok, kaysar şuna. Bağdat. Demek konsertinizde soruşmakta kimler iş zor kılaz? Uşakta öyle gördünüz mü? Yenge konsertinizde kimler iş zor kılaz? Sadırlık yok adım hangi? Sadır Abdullahi. Haddan ziyat ananevi bulup kalmaydı mı Sadır Abdullahi? Yok ki sizi istenginizde çıkarıp yer olaydı mı? Yok, ben evde Sadırlık yanı. Bunda ananevi nazarlarını hem yakışı bulamadı. O adam kıladığı işlerini kürtçülü bilmiydi. O adam kürt nasıl kabul etti. O insancı agam, ülkana diyaratı bir soğuk. Şimdi ben bilgen hazır ki kundeşle etkin sanatçılardan, resulardan, hormat kıladığı. Öyle kurma gene gibi ona kaçıyor. Kokan kan da tasarruf kaldır demek taksılar. Kokan? Bu kokan dem güzel joy. Kokanı belleri. Kaçıp olay. Ozan Nur Selvan, ne bileyim hayran kaldırışım ki bugün gökümde demek çıkar aslan. Ben hayran kaldırış için hareket kılıyorum. Şunları. Kanaka sana hormatla cevap verdiğiniz. Yüzünüzde nur kırıp da kana kadar uzgarış. Hayatta kub kokuldunuz şekilde. Kim yakışı, kim yaman bildiğiniz mi? Elbik can soramakta. Elbette. Nasıl hayatta kim? Bu ayam deplaştı ki dost hakkı da yapın yanımızda. Hayat kurslarken şu an. Yosar Azakovani sanatıya kandı karesine nokta şokrak mazı. Şimdi. Demek ciddi hem kop savallar, lakin yeni hem savallarım var. Şu bilen ki en sohbeti yakınlaştığınız var. Ondan oldun. Siz bilen yana bir acayip mihman çekiyken, Julie'ni biz takılıp kısak. Ne madiyiz? Yokum toy, Julie. Baban hazır yani aksiye boşlayken, azar birma diyen aksiye, aynen. Şu Julie'ye tek işini. Acayip Julie. Bana kutun var ya. Kaçın mısın kaçın? Julie, acayip Julie. İsmini kim koydu Ozoda Khan? Ben. Uzingiz. Şimdi köpçeli soramam kasa kere. Julie Roberts sevimli aktrisasın da Ozoda Khan'ı. Namage Julie de. Julie. Aha. Julie'nin yaş hakkı da yapayım. Ve hususiyetler hakkı da. Julie 3 yarım ay. Kolge oturuş yakış koradı. Aha. O kat yemeydi uzun yakış koradı. Yer taraftan keşkeçe şu tızdan tızeyde oturamam dedi başlıkta. Ovqat yemeydi, doim şu ovqat kerak emas, suv kerak emas, hech narsa kerak emas, faqat shu qo'lda o'tiraman dedi. Tizzaga chiqib olib o'tirdi. Shu mashinaqamiz, ovqat yemaymiz. Va beozor. Beozor. Boya bir yaxshi ko'rdingiz, ayrim paytda, ayrim paytda, ayrim insonlardan ko'ra mana shunda uy hayvonlari afzal chunki ular azar bermaydi, ular dilini yaralamaydi. Ular yomonlik ravo ko'rishmaydi. Hayvonlarni shunaqa ayniqsa kuchukda men kuchuk boqmagan edim hech. Sovg'a qilishgandan keyin endi sekin-sekin o'rganish boshlayapman kuchukda. Baribir insonga do'stlik kuchli bo'lar ekan baribir. Qaysidir ma'nodaki bir kuni bilan umuman ovqat bilan ishi yo'q. Hech narsa bilan ishi yo'q. Shu ko'zingga qarab turadi. Haliki xuddiki hayotini mazmuni faqat insonni oldida bo'lish deyapti. Masalan. Qanaqa yomon ko'rib bo'ladi, qarang. Chiroy, qanaqa yomon ko'rib bo'ladi? Ajoyib. Mana boqmagan edim endi-endi, anaqa bir katta kichigim bo'lardi. O'shandan keyin mana endi. Katta endi kattasini ham olish niyatim. Ajoyib kichikcha. Acayip küçükçe ve ıskıdan devam ettiremiz Julie'ni Nilüfer Fang'e bir yapıyoruz. Julie. Şunları. Ve Repeat Fire bu bizim acayip layıkamız. Layık içi de layıkamız. Demek tiz savunucu akılışımızı doğru keledi. Sizge savun veremez. Siz
Hayalimiz kelgan birinchi javobni beramiz. Tushunarli. Tez faqat. Nonda qisqa ana. Va siz buni uddalaysizga umidamiz. Rapid Fire ozoda Saidzoda. Tayyormisiz? O'zbek show biznesidagi eng kuchli san'atkor. Sheral Jo'ray. Sheral Jo'rayning qaysi xislatiga tan berasiz? Xabasiga. Yulduz Usmonova siz uchun ustoz, do'st, raqib, shunchaki hamkasb. Hamkasb. Eng og'ir xarakteringiz bu? Qaysarligim. Qaysi qo'shig'ingiz o'z qalbingizga ham malham bo'ladi? Yig'laman. Meni yana kuyladim ona. Qaysi birining jonli ijrosiga munosib baho berasiz? Nilufar Usmonova, Munisa Rizayeva, Yulduz Turdiyeva. Yulduz Turdiyeva. Umr o'tmoqda. Shuncha yillar davomida eng katta yo'qotganingiz bu? Yo'qotganim. Ishonch. Gulsanam Mamazaitova yoki Sevara Nazarxon? Sevara Nazarxon. Shahzoda yoki Rayxon? Bittasini tanlaymiz. Yo'q, tanlashim shartmi? Rayxon. Sami Yusuf yoki Mahir Zayn? Mahir Zayn. Mashinangizda qaysi xonandalarning diski topiladi? Oy, ko'p-ku, hozi sanaymi? A? Bittasi mayli. Oxirgi payt. Musiqa eshitaman faqat saksofon. Fortepiano. Yaqinda Jennifer Lopez Puerto-Rikoda Maria to'fonidan jabr ko'rganlar uchun 1 million dollar xayriya qildi. Siz qaysi hamkasblaringizni shunday xayrli amallardan hayratlanasiz? Bizda bormikan shunaqa? Uzr bilmayman kim buni qilganishi. Hozir imkoni bo'lsa, kimdan shaxsan uzr so'ragan bo'lar edingiz? Kimdan? Bilmadim, kimi xafa qilgan bo'lsam, rostdan ham menda ayb bo'lsa. Nima bunday inson yo'q? Yo'q, bordir balki. Kimi xafa qilgan bo'lsa, hammasidan uzr so'rayman endi, bilmadim. Menda xafa bo'lgan bo'lsanglar, uzr kechiringlar meni. Chiroyli. Tugadi repeat fire savollar. Yaxshi javoblar, rahmat aytib qolamiz va sevimli bo'lish afzal, lekin bugungi kunda ko'pchilik mashhur bo'lishga ko'proq o'ch. Bu kasallik. Hozirgi kunda eng katta kasallik. Mana shu hozirgi kundagi global muammolar hammasi shuning orqasidan. Masalan, aytdim san'atkorlar haqida gapirgim kelmadi, lekin majbur edim. Hamma narsa shuning orqasidan aylanganiga zo'r bo'ldim. Endi qarang-da, bu menga shaxsan yot, menga juda oldinlar mana aytdim kameradan qochib yurdim shuncha yillar mobaynida. Hozirgi paytda kamera bor joyga hamma boradi masalan. Endi hamma demang, aslo hamma. Endi ko'p sonlik hozirgi kundagi mana shu biznesda babosi ham shunaqa. Tutun chiqqan joydan qolmaydi hech kim. Endi balki bir o'sha borayotganlarda ham ayb yo'qdir. Balki. Ki balki shu san'atni umuman shu biznesni qanaqadir qonunlari yoki umuman shartlari shunaqa bir murakkablashib ketganligimikan bilmadim. Endi buni zamirida именно shu mashhur bo'lish zamirida ko'p narsa turadi. Shu sevimli bo'lish bilan mashhur bo'lishi именно shuni tushunchasini ayniqsa ko'p san'atkorlarimiz hali yetib olmagan masalan shunday sevimli bo'lish uchun shart emas har kunda turga chiqish masalan uning uchun yurakdan kuylash kerak uning uchun jonni berish kerak nimanidir fido qilish kerak hayotdir balki butun umrni balki fido qilish kerakdir balki sevimli bo'lish uchun sevib harakat qilinmaydi unga sazovor bo'lin erishiladi. Albatta. Uning uchun men ertaga sevimli bo'lishim kerak deb. Pul bersam, meni reklama qilishsa sevimli bo'laman degan narsa yo'q. Uning uchun voz kechish kerak. Balki umrdan voz kechish kerak bo'lishi mumkin. Balki.
Lekin aynan men sevimli bo'laman deb qilmayman. To'g'ri. Fikrlaringiz uchun tashakkur, ajratgan vaqtingiz uchun rahmat. Biz yana uchrashamiz. Bu siz bilan ilk streamimiz edi. Hamkorlarimizni eslatib o'taman, Lobazar o'z hamda Wedding Republic. Hamma go'zal tilaklarni sizga ham bildiramiz va tezroq yana otda ijod otini qamchilang va Istiqlol san'at saroyida ko'p ko'llab konsert berishingizni kutib qolamiz. Yaxshi yerda uchrashguncha. Salomat bo'linglar. Rahmat sizga. Sağ olun.